hammasi bilan aka ukadak qilib qo'yganman bittasi urishyaptimi hamma keladi o'shanga yordam beradi qo'llab quvvatlash uchun futbol ham xavfli sportu lekin bu sportda ayash yo'q ota onalar trenerga o'rgatadi ko'p bo'ladi shunaqa sani oyog'ingni og'rigani hech kimni esida qolmaydi sani yutqazgani esida qoladi san ularga невыгодныmisan san kerak emassan ularga besh kilo olti kilo qanaqa bo'ladi nimalar esla unaqa o'zbekistondan turib bolalar yozadi aka a ka nima qilayi qiyiemasmi u kiom jangdan keyin man ko'rmay bir biring aftingni qiyshaytirganing bir biringni ularda тем более oilaviy yaqin bo'lgan ular ota onasi eshitdi shu gapni aytganimni man bilan urishasanda majburladimda endi bolani bir marta ketdimi zaldan shunaqa bo'lib boshqa zalda ha shunaqa pроблема i shunday shunaqa bo'lib agar pul uchun ishlagan bo'lsam man boshqa joyga borib ishlardim aka mana bu mikrofonni sal ana bilan gapirish kerak ekan ha chunki bu yerdan olmas ekanda наушнкni qo'ysangiz ekan na qani bitta o'zizni qo'ying qani mani qanday eshityapsiz man sizni zo'r eshityapman qani man ham yaxshimi normално да zo'r sal mana bunday bosa eshitilmas ekan ha mana bunday noрмально да mana shunday nrma ekan sarruh aka ko'p vaqtingiz ketmad vaqtingizni olmadimi yo'q yo'q нормально o'zi qachondan beri вобще unaqa qilmaman podkastlarga chaqiradi unaqa to'g'risini aytsam vaqt bo'lmagandi mana bugun bo'ldi man именно sizni nima qildim chunki savolim ko'p edi ichimda ho'p shunga bugun mazza qilib xudo xohlasa xursandman inhoalloh <laughs> rahmat bittaga uh, instagramga yozganimga bittaga javob berib bittaga rozi bo'lganingizga rahmat juda ham xursand bo'ldim sizga ham rahmat chaqirganiniz uchun да bizani bu ikkinchi podkastimiz uh, ikkinchi mehmonimizsiz shuning uchun ham birinchisi toshkentda olindi ikkinchisi amerikada b yorkda kim edi birinchisi toshkentda bita o'rtog'imiz o'sha shou biznesda bor ah. uh, biznes haqida shou biznes haqida gapirdik u ham hali chiqmadi endi xudo xohlasa chiqadi ah. uh, ikkinchisi siz bilan bo'lyapti uh, boshlagan bo'lsak hammaga assalomu alaykum azizlar uh, bugungi mehmonimiz zarruha adashev mma bo'yicha professional uh, jangchi uh, zarruha aka uh, qalaysiz endi o'ziz nastтроениyangiz yaxshimi assalomu alaykum yaxshi rahmat uh, hozir trenirovkadan zaldan chiqib kelyapman zalda ishlayman yozganingizda sal sal yaqinroq qo'yasizmi yozganingizda sali unaqa ko'proq bo'lib qoldi trenirovka shuning uchun sal kech qoldim uzr so'rayman yo'q yo'q kech qolmagiz ayni vaqtda kelibsiz Uh, bizar endi уже kameralarni to'xladi nima no qilib ah, sizni kutib ah, o'tirgan ah, uh, zarruh aka hammaga o'sha eng qiziqarli narsa hozir uh, ufc bilan kontrakt uh, siz uh, to'xtatdingiz o'zizn instagramingizda ko'rdim yozgandiniz o'shanda что uh, uh, sizda boshidan qanaqadir uh, uh, ko'nglingiz to'lmagandi o'sha kontrakt nima qilganda kekin shu bilan tugatdingiz en uh, endi oxirgiposni o'shanda o'zingiz xohishingiz bilan tugatdingiz to'g'rimi endi ikki tomonlama bo'ldida man yangi kontrakt qilgandim ufc bilan oxirgi jangimdan keyin shu raym benua bilan yangi kontrakt jo'natdi manga to'rtinchi jangdan oldin uchinchi jang bo'ldi benoa bilan to'g'rimi benoa bilan uchinchi jang bo'ldiyu lekin kontrakt bo'yicha to'rtta bo'ldi chunki bitta jangimizda benoa bilan u vesni qilolmadi manga oylik berishdi oyligimni berishdi и bir yarim oydan keyin yana o'sha jang benoa bilan revansh bo'ldi vesni mm -hmm. qildi urushdik yutdimu e keyin manga yangi kontrakt jo'natdi yangi uсловиalar bilan yangi shartnoma mm -hmm. yana to'rtta kontraktga yani. yana to'rttaga imzoladim kontraktni и shu oddiy ozbor bilan urushganimdan keyin nokaut bilan yakunladi mm -hmm. yakunlandi yutqazdim e, to'g'risini aytsam biznes tomondan ufc ham не да дa raym benua jangimdan keyin man e, bir, bir yil e, dam oldim bir yil operatsiya qildirdim qo'inizni qo'limni operatsiya qildirdim chunki birinchi raundda sindi ichi juda yomon bo'lib ketdan rasmni ko'rdim keyin operatsiya qildimu ufc mm -hmm. o'zini kissasidan pul to'laydida yeah. insurance bor u degani страховка страховка bor лучше insuranceni ishlatmaganlari yaxshida любой любой промоушенda insurencni ishlatdimi уже u osaveradida har yillik unaqasi e, insurance to'lashi os, osadi to'laydi to'g'rimi ha a. sport xavfli haf, bo'lib qoladi unaqa uchun и mm. shuning uchun ular harakat qiladi o'zini kissasidan pulni to'lashga страховка emas и qo'lim sindi operatsiya qildi bir yil o'tdi и man divizionni ushlab turdimda divizionda mm. ham uncha ko'p боец yo'q mm. bir yil bir yildan keyin yana bir boy berdi man kensil qildim qo'lim hali jarohatim yaxshi bo'lmaganedi hmm. rodriges bilan da, e, braziles bilan i e, o'shandan keyin yana oddiy ozborini berdi ramazon vaqtiku dedimda hmm. menejerimga aytdim ramazondan keyin bir oydan keyin urushamanman e, ro'zadan keyin e, badan восстановиться qilishi bir oy oladida bir oydan keyin chiqib urushishim kerak yana vesagonka ham utishim kerak sizda shunaqa e, bo'lgan birinchi jangingizda ham e, bir hafta qolgani ikki hafta qolgandi uch kun uch kunda принмат qilgansiz uch kunda e, u, u boyni endi любой boy odam pпriнимать qilardi hmm. lekin agar hozir bo'lsa hozir hmm. uch kunda desa yo'q yo'q deyman конечно chunki o'sha vaqtlar ufc man uchun o ufc juda unaqa bu narsani zo'r ufc u zo'r haligacha urushgim keladi hozir hmm. hoir qaytgim qayt keladi inshaolloh hmm. planimda bor qaytish nasib hmm. bo'lsa inshaalloh o'sha e, vaqtlar manga ertakda edi ufc hozir hmm. yo'q ertakda emas bilaman nima qilishni qanaqa подgоtтовка qilishni уже kirib chiqdim ichiga hmm. ufc ufcda man uchun уже ufc как промоушен как ish bu narsani ertakday olish kerak emas тм bizaga musulmonlarga bunaqa ufc degan narsalarni man man pastga urmoqchi emasman yoki biron yomon gap aytmoqchi emasman odamlar <laughs> e, o'ylamasin ha nima endi ufcdan ketib endi yomonlayapti yeah. вообще şey, bu sportni как hobbiy olish kerak hmm. bu sportni как ertak o buni hayoti hayotni emas <laughs> bu narsani biza тем hmm. более musulmon odammiz biza boshqa narsaga hayotimizni mazmunini qo'yishimiz kerak shu narsani tushunib oldimda man endi yildan yilga odamni unaqasi o'zgaradida baribir мышлениi o'zgaradi уже manda уже boshqa narsa уже как u mani как ishim bo'lib qolganda ho'zir bilaman inshaalloh e, tramalarimni yaxshi qilib olsam planimda bor hozir e, chiqib urushish uchta hmm. to'rtta boy urushib и e, yana ufcga qaytib kelib manda qolib ketgan shu narsa borku что e, ufcga nimaga qaytgim kelyapti hmm. e, gap katta ketishda emas e, kibrdan o'ziz uchun isbotlash uchun o'zim uchun man bilaman что urusha olamanda shu yutqazgan bayets ham ura olamanda shu spar borib shu sparing qilsammi deymanda o'zimga o'zim shu isbotlabgim keladida bilaman что tайминг не то bo'lgan tайминg nima vaqt soati не то paytda bo'lib tushgan alhamdulillah shu olloh shu narsani istagan ekan man uchun bu narsani man принимать qilaman lekin bahona emas nimaga deyman shu o'zi ro'zadan keyin shu ufcdan ketganimdan keyin ro'za, roza bo'ldi ужe o'ylamayman janglarni hech narsani o'ylamayman ro'zadan keyin bir bir oy vaqt oldida o'zimga kelish hmm. luboy odamga bir oy vaqt oladi işte что badanni восстановиться qilishi uchunda hmm. man qanaqa deyman chiqib bir oydan keyin birdan berojden urushdim o'zi подготовкаni boshlaganimdan ham ikki hafta zo'r sparingda ham zo'r o'zimni huvst qilayotgandim shu весогонка boshlandiku вообще mm mazam -hmm. qochib qoldida chunki mm -hmm, yeah. ro'za vaqti xohlagan narsani yeyolmaysiz восстановление e, yo'q и oxirgi o'n kun laylatul qadrda mm -hmm. e, oxirgi o'n kunni yotmasdan uxlamasdan e, ertalabgacha alhamdulillah mm -hmm. e, namozni o'qiysiz и mm -hmm. e, восстановиться qilolmaganda o'zigiz mm. o'ziz uh, uh, e, uh, nima qilish uh, masalan menejer orqalimi me, yo o'zizmi keyinroqqa qoldirish iloji bo'lmaganmi o'shanda aytdimman mm. to'g'risini aytsam shu ali abdulaziz uh, telefon qilganda man aytdim brat dedim unaqa uh, man qanaqa urushaman dedim mm. ramazondan keyin bir oydan keyin srazi urish o'zi uh, rayim benua bilan jang berganlarida ramazon hmm. vaqti bu narsani aytish ham kerak emas hmm. ramazon vaqti berdi jangni mayda sakkizinchi mayda hmm. u vesni qilolmadiи allohni shunaqa plani bor ekan shu ramazon vaqti ro'zani tutmadimda man chunkiushmayman hmm. e, dedimda ro'za hmm. vaqti dedim bo'lmasa dedi kontraktni Uh, uzadi san bilan dedi pramoy gapirarkan kontraktni bo'lmasa uzadi dedi chunki birinchi boyimni nokaut bilan yutqazdim ikkinchi boyimni suv e, sumuga yutqazib qo'ydim agar <imdülüyor> bu boyingni olmasang sani yo'qotib yuborishadi ufcdan dedida majbur bo'ldim oldimu keyin oxiriga kelib u qiolmadi mani deb boy bo'lmadi e, bo'lmadi mani yo'q manideb bo'lmadida unideb bo'ldiku i oyligimni ham oldim и oxirgi o'n kunni masjidda namoz o'qib hammasini нормальный o'tqarib oldim и keyin mana bu vaqtham shunaqa bo'ldi man aytdim ramazondan keyinku dedim ey bo'lmasa dedi sani kat qilib yuborishadi chunki u boyingni rodriges bilan kensel qilding bir oy urush bir yil urushmading hozir ufc yomon ko'rinasan unday bunday dedi e mayli dedim oldimda i keyin yutqazdim boyimniyu keyin bir hafta o'tdiyu yana telefon qilishyapti qachon urushmoqchisan deyapti nokaut bilan yutqazgandaman нокaut unaqa narsa emasda hazil armasda vaqt talab qilapdi man aytdim man bir yil urushmayman dedim bir yil urushmayman man ufc unaqaku E manga farqi yo'q ufc dedim ufc hmm. nima qiladi nima qo'yadi sog'lik birinchidan bir yil urushmayman men dedim a ah, ho'p ho'p mayli dedi tinchlikmi dedim a нормально hammasi dedi keyin bir haftadan keyin ali sms yozdiki uh, brat dedi shunaqa shunaqa ufc san bilan xayrlashmoqchi gap yo'q dedim hmm. нормально hammasi четкий dedim man bildim da что по biznesu man unaqa emasmanda to'g'risini e, aytsam ufcdan boshida ketganimda bir bir hafta sal unaqa bo'lib yurguvdimda bizada borku shu narsa olloh har bir narsani nima bo'ladiku hamma narsa yaxshilikka bo'lar ekanda shu hozir vaqt o'tib shu narsani sezyapmanki что ufc ketganim shunaqa yaxshi bo'libdi badanim borku восстановится qildida восстановится qil oldim qalay desam trenirovkalardan o'zimni chetlatib yubordim sali keyin qarasam yomon travmam bor ekan hmm. faqat o'ylab yurardimda faqat vesimni ushlab yurardim hmm. ikki yil borku shu stressda bo'lib qoluvdida manga hmm. o'zimni ushlab yurardim o'zimni vesim yetmish kiloda hozir hmm. vesim yetmish kilo normalный ellik yettiga tushasiz ellik yettiga tushaman yetmish kilodan lekin yurgan va belaterda yurgan vaqtim yetmish yurardim ellik yettiga tushardim ertasi kuniga oltmish olti shunaqa vesim ko'tarilardi jang jangdan oldin ha jangdan oldin ve и bilardim что zo'r chiqardimda hmm. badanim восстановиться qilgan zo'r chiqardim и hmm. udarlarim ham yo'qolib qoldi vesimni ushlab yurardimda ikki yil ushlab yurdimku vesni наtурralnый hmm. ves emasda u maniki shu oltmish uch oltmish ikki ushlab yurardim stress bo'lib chunki hmm. любой vaqt bo'y berib bo'y berib qoladiku beri hmm. manga ish shu hmm. dam oldimku hozir hmm. zalimda ham bilaman уже o'zimni his qilyapmanku to'g'risini aytsam alhamdulillah trenirovka qilamanku kuchimni sezyapmanda ho'zi h yana shu belater vaqtid qanaqa edim shunaqa bo'lib qolganman lekin опытныйrog bo'lib qolganda man borbada ham hamma o'rtoqlarim hayron qoladiki nimaga ufcga deydi kurashingni ishlatmaysan endi bilmayman неуверенniйроq sal edimda ho'zi ancha уже macyor deyishadiku unda уе ancha unaqa o'sgansiz o'sganmanda man e mенталni o'sganman hozir manimcha inshaolloh qaytib e kelsam воshе boshqacha urushamanda жe xudoga shukur shu ketibman -shuk hammasi yaxshi bo'ldi hozir anavi belaterda urushgansiz uchta jangdan uchchalasi ham yutgansiz ha lekin birinchi savolim shu belaterni ko'rgan vaqtimda как будто bu kletkasi o'sha nimasi kattaroqdi yo'q manda shunaqa tuyulyapti sal kattaroq ha? si si ufd ham kattaroq lekin appexda mayda именно afxda mayda kletka qilingan manimcha yigirma to'rt fitmi si обычно ufc ham belatr ham o'ttiz fitda urishadida mm -hmm. bu olti fit qancha bo'ladi unaqada aniq ikki metr ikki metr shunaqa ikki metr ikki metr raznitsasi apekdan maydaroq kletkasi lekin kamerada bilinyaptida shu katta nimaniki belaterniki kichkinroq no, ufc ham namernoy turnirlar bo'ladiku apexda emas boshqa joyda bo'ladiku mm -hmm. o'ttiz fit bo'ladi именно mm -hmm. apexda mayda qilingan karantin vaqti yasalgan bilim bilmayman nimaga mayda qilingan bu karantin vaqtia urushgan vaqtingizda e, odamlar зритель yo'q o'sha nimalar yo'q воще boshqacha bo'lsa kerak har bitta удаr man biron marta зритель bilan urushmadim bironta jangimda зритель bilan urushmadim ape urushdim hamma jangimni hech kim endi поддержка yo'q edi demoqchimandac kibilasshunaki tribunada odamlar bo'ladiku o'sha yo'q deydi bir xил боецlar bor masalan zabitda zabitda zabit magammeds zabit magammed sharipov bizar gaplashib turamizku o'zimizni ichimizda trenirovka vaqti aytadiki зритель bo'lmasa man вообще zo'r urishaman deydi haqiqatdan shunaqada u lekin man amerikaga kelgan vaqtim зрителl bilan urisha olmasdim ikki hmm. vaqt o'tib amerikada ko'pku shunaqa shoular har hafta shou bo'ladi besh mingta olti mingta odamlar keladi hmm. o'же şey o'rganib ketdimda belaterda ham man to'rt yuzta bilet sotardim manimcha hamma o'zbeklar tojiklar kelardida и hmm. e man уже şey o'rganib qolgandim appega boraman motivatsiya yo'qda qarayman hech kim yo'q и e, nito то bo'lardi manga qaniki hmm. derdim shu зритель bilan именно ufda urushsam o'sha nimalar bilan muxlislardan energiya olasizda qanaqadir hmm. a man shunga o'rganib qolgandimda shunga o'rganib qolgandim a inshaalloh ozi qaytib ketsam qaytib kelsam inshaalloh bilan urushaman keyin mana bu belater bilan ufc bular ikkalasi ham bir xil organizatiya desak xato bo'lardi lekin ufc qanaqadir напряженность ko'proq manimcha nima uchun bu иmenno orzu bo'lgani uchunmi yoki именno orzu bo'gan orzu bo'lgani uchun именно orzu bo'lgani uchun бойцa aytmoqchiman o'zbek bayetslarga hech qachon bu sportni orzudek bilmanglar hmm. bu sportni как ish bilish kerak любой man keta ket oldimmi ufc san ham keta olasan boshqasi ham keta oladi proсто bu narsani как ish olish kerak как biznes man ham keta olaman shu yerda urusha olaman любой bilan urusha olaman deb o'ziga o'zi sel qo'yish kerak bunaqa ertakday qo'yib o ufcozi bu narsani qilmasam mandan haydashadi bu narsani qilmasam haydashmaydi yo'q bunaqa narsa yo'q нормальный ur, urushchi bo'lsang san любой odamga kerak bo'lasan shuning no. uchun bu narsani как orzu bilish kerak emas mani no. fikrimda mm -hmm. bu narsani как ish olish kerak и пaxаt qilish kerak тренирovka qilib borib urushib yutish kerak tamom mm и -hmm. badaningni чувт qilishing kerak badanni man masalan shu ikki yil ufc ikki yarim yilmi ufcni ichida yurdimku shartnoma bilan mm -hmm. badanimni og'zimi sindirib qo'ydimda mm -hmm. vesni ushlab yurib unaqa bo'lmaydi vesni hmm. naturalniy vesda yurishi kerak odam jang keldimi ikki oy tayyorlanib faqat trenirovka qilib yurishi kerak hmm. faqat jangdan oldin emas faqat trenirovka qilib yurib jangni berishdimi bir oy paxat bir oy ve qilib chiqib нормально urish kerak tamom man juda xato qilganim shu vesimni ushlab yurganimda hozir shogirdlarimga ham aytamanda qilmanglar bu xatoni buni qilma uni qilma gapiraman joroguni podkastini ko'rgandim o'shanda kondor magregorni dietologi kelgandida e, i o'shanda aytgandiki biza konor makgregorni hozirda unga ves tashlash unga ham qiyin ekanda u shunaqa nima qilganki vesni ushlab yuradi u unda hozir ves tashlash qiyinligi sababidan unga faqat bir xil vesda ushlash ushlayapti o'sha travma oyog'i singandan oldin bo'lgan gapda bu masalan siz aytyapsizki masalan ves na tashlasak o'zimizni vesimizda yursak keyin tashlasak agar naоборот yaxshi deyapsiz kimga qanaqa ekanda bo'asa to'g'rimi oyog'i singandan oldin deyapsizmi ha oldin oyog'i nimaga sindi bрат u badanni badanni yeah, o'zini naturalni yeah. unaqasi borda Aa, masalan siz yetmish kilo bo'lsangizda hmm. har faqat oltmishikka yurolmaysiz badaningizga yeah, yetishmayapti yeah, yeah, yeah. vitamin yetishmayapti siz da, masalan ye ye yemoqchi bo'lgan ovqatingiz ovqatingizni yemayapsiz yetishmayapti shu narsa badanga bunaqa ushlab yurish manimcha yana dietologlar yaxshiroq biladi lekin qarang travma to'g'ri to'g'riay man borku har treniрrovkada травма травма olardim травма olaman trавмa olardim yoki qaa nunaqa bo'lsa srазу travma olardim kuchim yo'qolib qolgandi udarim man kiboksda urushib yurgan vaqtim beaterda ham urardimku o'zim hmm. sezardimda даже katta velar bilan turarddim urardimku hev de urasan derardida hmm. ko'p odamlar shu udarlarim hmm. yo'qolib qolgandi kuchim yo'qolib qolgandi immunitet pasayib ketgandi har oqat kasal bo'lardim <coughs> shu narsa yomon narsa ekanda hmm. mani даже bitta shogirdim bor e, amerikada high sholarda borku har hafta kurashadi timga qo'shilsa har hafta kurashadi bitta shogirdim bor zo'rda yaxshi yaxshi kurashadi как боец ham yaxshi ketyapti hozi o'n sakkizga kirgan ikkita organizatsiyani chempioni bo'ldida и keyin shu maktabga timga qo'shildi вольный kurash hmm. erkin kurash bo'yicha hmm. timga qo'shildi qaysi vesda kurashasan dedim ellik yetti kiloda dedi uka dedim manga qara har hafta san ellik yetti kilo qilsang dedim badaning buziladi dedim badaning sinadi dedim i e, keyin ey aka trenerim shunaqa dedi trenering боецец dedim kurashganmi yo'q deyapti u tushunmaydi dedim bu narsani gap pastga urishmasa dedim bu narsani de. professional tushunadi dedim hmm. mandan o'tgan shu narsa de quloq solmadi shu ketishdan oldin kurashdik kuchi zo'r edida hmm. ketdi shu ikki bir yarim oy ikki oy zalga kelmadi keyin but, yana bitta shogirdim bor u o'sha vesda yuradi naturalniy vesi hmm. e o'sha ikkovi bilan ham kurashganman bittasi kuchi juda katta edi shu shuve vesni uh, tashlama deb gapirdimku hmm. e keyin un, unisi shu vesda yuradi ikkovi e keyin oxirida ke, uh, sitida finalga tushib qolibdi bir biri bilan ikkita shogirdibii bilan ha ikkita shogirdim <laughs> <laughs> kurashdan jang bo'lsa qo'ymasdi endi hmm. bunisi boshqa maktabga boradi bunisi boshqa maktabga boradi hmm. ma keyin man aytdimki shu uh, ves ves tashab tashlab yurayotgan uchiniim borku hmm. u kuchi ancha kattada hmm. u dedim споконо yutadi dedimda u shogirdim chunki ikkovi bilan ham kurashganman bilaman спокойно yutadi dedim keyin o'sha kuni finalga ikkovi chiqib qolgan bunisi досрочно yutgan qarang o'sha vesdayuchiim borku dasроcно yutibdi keyin keldi zalga ikki oydan keyin kurashamanku kuchi детский kuchi bo'lib qolgan vesni ushlab yurganku badanlari vesni ushlab yurgan bola yutdim yutqazdi to'g'rii досрочно yutqazdi досрочно yutqazib qo'ydi nimaga shu vesni ushlab yurgan qanaqa ekan dedim hmm. aka to'g'ri aytgan ekaningiz dedi tushundingmi dedim endi dedim endi man nimaga aytgandim shu gapni sanga shuning hmm. uchun quloq solish kerak deb urushdim man uni shuning uchun o'zimni hmm. shu boshimdan nima o'tganku hmm. aytamanda quloq solmasa keyin o'ziga aytaman quloq solmadingmi shunaqa bo'ldi endi уже quloq soladi ko'pisi quloq soladi o'zi nima lens liens fight to'g'rimi lins lins fight o'shanda uchniklar juda ham ko'p a man instagramda ko'raman ha mani mani gruppamda u lins fight zalimiz u yerda lekin ko'p trenerlar bor mani gruppam отдельно mani gruppamda ko'p juda ko'p jangchilar jangchilar ko'p juda mayda uchiniklarim ham jangchilar hammasi boshqalarniki ko'proq amerikanskiy stilda ularda ko'proq unaqa bizada ko'p боецlar sizlar uh, siz uh, ki, nima kitboksing bo'yicha nima qilasiz mmma ham kiboksing hamma kattalarni mma yoshlarni kikboksdan boshlayman lekin har shanba barba bo'ladi zalimizda har hmm. shanba e, kurashadi yeah. uh, unaqa man aytmoqchimanki o'sha line fightda siz o'ha samarqanddan kelgandan keyin amerikada kelgandan keyin сразу o'sha yerga ikkinchi kun boradim deydgizmi nr ko'rganim ha как боец borgandim ikkinchi kundan как боец borgandim u zalga man haligacha o'sha yerdasiz haligacha osha yerdaman o'sha yerdasiz bilasizmi shu o'sha zalga borganimda shu zal kattaligi manimcha shu studiya studiyani ikkitasi kelardida mayda mayda hmm. zalcha hmm. bironta professional yo'q edi bironta o'zbek yo'q edi hmm. bironta tojik sng tomondankelgan ikki ing ikki ming o'n ikki ikki ming o'n ikkinchi yil bironta musulmon yo'q edi shu zalda bitta man edim o'zbekistondan hmm. kelgandim и ko'chada yurardim ko'p shu tanishlar e, bu zalni nima qilasan bor anavi ekaga bu zalga bu zalga bor u e, ke, e, buzalga, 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 buzalga bu zaldan hech nima bo'lmaydi deb gapirishardida de? <laughs> e, keyin gloriga chiqdim e i gloriyadan keyin belator belatorga belatordan shartnoma keldi shu zaldan professional professional chempionat mиrani yutdim alhamdulillahallo ollohni nazari tushgan ekan ollohni hmm. unaqasi bilan e, professionallarga o'tib janglarimni yutib yutib keyin belatordan shartnoma keldi ollohni izni, izni bilan i e keyin shu belaterga belaterdan jangimdan oldin e bu zaldan hech narsa chiqmaydi bu chiqmaydi u chiqmaydi keyin ucgacha bordim alhamdulillah e, zalimiz ozir kattaroq bo'lgan haligacha shogirdlarim endi shu koshada eshitamanku hmm. e, aytadiki aka bitta shu bola aytdiki bu zaling e, zalingda unaqa bo'lmaydi bunaqa bo'lmaydi deb eshitamanda bir ikkita tomonlardan keyin aytdim man shogirdimga mana qara manga qara sani oldingda zo'r боецlar borilishi kerak emas sani oldingda zo'r odamlar yaxshi odamlar bo'lishi kerak yeah. deyman shu ikki yildan ufcdan ketgandan keyin pasta man o'zimni uz zalimdada nima hmm. xato qilganman shu jangimdan oldin zborga borganman jangdan hmm. oldin zborga borish kerak emas hmm. jangdan jang yo'q payti zborga borish kerak jang vaqti o'zini uyda odam turishi kerak deb o'ylayman man hmm. chunki o'zimni zalimda tursam ukalarim bor akalarim bor hmm. bittasi massaj qiladi unisi suv beradi besagonkada hmm. yordam beradi yeah. e, sapernigim chappag'ay e, bo'lsa chapa'ay turib man bilan sparring qiladi mani travma qilmaydi hmm. ehtiyot qiladi ha hashu hmm. ko'p odam man aytamanku zo'r боеslar e, atrofingda bo'lishi kerak emas hmm. yaxshi odamlar atrofingda bo'lishi kerak hozir mana alhamdulillah zalimizda e, любитель hammasi o'n sakkiz o'n to'qqizga kirgan hmm. manga kelgan vaqtdi hmm. o'n hmm. bir yoshar edi o'n ikki yoshar edi hozir уже любитель mmaga kirib keldiku iskos hmm. tomondan mani o'ylashim bo'yicha bir yuz yigirma besh poundda bir yuz yigirma bir yuz yigirma besh poundda bir yuz o'ttiz besh poundda любительar bo'yicha hmm. manimcha hozi bizani zalda shu ikki yil davomida bizani zal o'zi e, o'n sakkizga kirgan uchenigim уже ikkita promoushenni unaqasini oldi taklifni yo'q kamarini oldi uje ikos tomondan ikkita yaxshi pромu kamarini oldi a unga o'xshagan shogirdlarim zalimda o'nta bor hammasi hmm. muhachlarda mayda mayda hammamiz bir hmm. yuz yigirma besh hammamiz bir birimizga yaxshi partnyor hozir ularni man floridaga jo'natdim american top timga nima uchun borib kelsin ko'zi ochilsin deymanda odamlarni gapini qilmasin masalan odamlar aytadi ey bu zalga bor u zalga bor american top teamga bordi и amerikan top team treneri manga svazga chiqdiyu man bularni sansiz qo'sha olmayman zalga dedi san kelsang amerikan top tem uzr gapigizni bo'ldim gorj maedal o'shalar o'shalar qiladi ha e, bizani vesimizda bizarni vesimizda yeah, yeah, yeah. bir yuz yigirma beshta chempion o'sha uh, yerda qiladi uh -huh. e, pantoja E, amerikan toptimd bir yuz yigirma beshlar ko'pda juda ko'p sexudi o'sha yerda qilardi to'g'rimi yo'q yo'q pantoja qiladi sexudo boshqa boshqa borib o'tiradimi nim yo'q manimcha e, yo, man bormaydi u zalga sexudo kaliforniyada qiladi o'zini zali bor ularni bor pantoja amerikan topti qiladi amerikan top timga yubordim treneri aytdiki mana shu o'n sakkizinchida qaytib keladi ular yigirma hmm. kun oldin jo'natib yubordim e, amerikan top tem treneri aytdi sansiz qo'ya olmayman bularni zalga dedi de. shunaqa e, pravilamiz bor dedi de. hop mayli dedim de. keyin henri hoftga ke yozdim e, kill kliftga hmm. e, kamaro usman burns shu zalda qiladi да д д e, e, sнгdan asu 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 ham o'sha zalda qiladi bizarni hmm. vesimizda shavkat qiladi shavkat rahmonov rahmo shunga e, yozdim e, ha kelsin dedi kelsin bemalol dedi man ular mani ukalarim dedim hozir uchovi osha yerda zalda qiladi menga telefon qilib aka biza qaytib kelgimiz kelyapti deydida de. chunki hmm. bilasizmi mani zalim shu uchiniklarim bilan aka ukada hammasi bilan aka ukadak qilib qo'yganman bittasi urushyaptimi hamma keladi o'shanga yordam beradi ikki hmm. kishi urishyaptimi hamma keladi vesagonkada ham kelishi kerak deyman san kelishing kerak hmm. urushyaptimi hamma ishingni qoldir kel agar qo'llab quvvatlash uchun zarur ishing hmm. yo'qmi kel yordam hmm. kerak sparin partnyor kerak u kerak bu kerak bir kishini hammamiz гонять qilamiz hmm. agar uch kishi urishyapti uch kishini o'n kishi гонят qilamiz shunaqa qilib man nima qilmoqchiman inshaalloh shu oiladek qilmoqchida man aka ukaday bo'lsin bir biri bilan не hmm. только e, sport tomondan hayot tomondanbiron hmm. birontasiga yordam kerakmi hmm. telefon qilsin uyolmasdan maenga telefon qilsin mani как akan bi'l deymanda man как trener emas как akang bi'l mani man biron nima kerakmi любой vaqt qo'limdan kelsa man yordam qilay manga man yordam kerak bo'lsa san yordam qil man hmm. habiblarni hmm. tимi qanaqa ka. да hammala bir qalay desam man habibday bo'lmoqchi emasman lekin qalay e, e, desam shularni timi e, namuna bo'lsinda man ko'raman ekga keladi yigirma kishi bo'lib keladi nimaga chunki zalga keladiyu hamma bir biriga qarashadi shunaqa bo'lsin deyman o'zi mana shu uh, bir marta o'sha konor bilan urushganda habib ham uh, setkadan sakragandiyu o'shaga uh, nimani na... partnyorlaridan ikkita kishini ufc haydaymiz degandi lekin o'shanda ham aytgandiki bularni haydasangizlar man ham ketaman degan zubayralari zubayra manimcha ha bilaman ular chunki hammasi bittada bir xilada bo' kerak shuning uchun zo'r nima sport sport lekin oila birinchi o'rinda turadida a yeah. man ham ularga aytaman bitta lekin zalimga bitta mikrob tushadimi mikrob deganim qanaqa bitta, mi? hmm. bitta buzayotgan borku ichiga kirib fitnani boshlaydiku e bu bu zal zo'r u zal zo'r u bu dey boshlaydiku eshikgni och tamom sanga yo eshik ochiq ket zaldan deyman mayli mani yomonlasa ham nima desa ham man xohlamayman oila buzilishinida shu ikki yil sborlarda yurardim uhe bolalar qaragan man kelmayman u kelmayman uje zaldan e, zaldan ko'p odamlar uje ketib qolganda hozir keldim hammasini uжe yig'ib oldim bolalarimni и hmm. e, harakat qilaman shu zaldan uzoqroqga ketmaslikkada ko'p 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 vaqtga ketmaslikka harakat qilaman instagramigizda yana bitta narsani e, ko'rdim e, aytgansizki manimcha qaysi tilda ingliz tilida yo e, rus tilida gapirgansiz shuda e, aytgansizki ota onalar bir xillar kelib trenerga o'rgatadi nima qilish kerak bunaqa qilish kerak unay bolami bunday nima uchun bu bilan bu sparing qo'ydiryapsan yoki bu bilan qo'ydirasan trenerni ishiga qo'shiladi deb aytgansizda ko'p bo'ladimi shunaqa sparing emas любой e... narsada qo'shiladi не только hmm. sparing любой narsa hammasi hammasiyam emas ham emas bizani odamlar tushunadi bizani odamlar толее ayollar borku ayollar kelib unaqa qiladida u ayol nimani tushunadi hmm. sportda sportda o'zi onalar shunaqa чувствоsi bor o'zini o'g'liga man onalarni unaqa demayman onalar лучше uzoqroq turishi kerak onalar лучше uzoqroq turishi hmm. kerak rahmi keladida ha д hmm. bo, bolasiga rahmi keladi hmm. a bu sport rahimdillarni unaqa qilmaydi bu sport bu жесткий sport roski bu shaxmat spor. emas bu bu emas hmm. bu bu. Yeah. bu yoki futbol emas futbol e, ham xavfli sportu lekin bu sportda ayash yo'q agar san o'g'lingni ayab ayab u o'g'lim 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 deb o'tirsang o'g'ling e, unaqalar she'rlarni ichiga tushib qoladiku u yerda chidolmaydi yeb qo'yishadi uni shuni tushuntiraman tushunmaydi tü ko'p ota onalarda tushuntiraman amerikanskiy mentalitetda tushunapsizmi yeah. amerikanskiy mentalitet e, mani o'g'lim bun man o'g'lim hmm. masalan zalga kelishadi sparing vaqti boshlanishadi e, burni qoniydi bu yoqqa burni artadi o'tir He man bu yoqqa kel -ka deyman bu yoqqa kel -ka sani ota onang trenering emas man bir yarim soat sani zalimga keldingmi man sani ota onang ota onang sanga hayot hayotga qanday yashashni o'rgatadi sanga xo'jayin hayotda ota onang lekin zalga keldingmi man sani ota onang agar san xohlaysanmi bolani topshirishi kerakda ota ona endi har xil trenerlarga hamemas bir xil trenerlar bor miya ketib qolgan trenerlar borda urib bolani biron nima qilib qo'yishi mumkin bolani urish kerak emas bola ham sandan qo'rqishi kerak ham yaxshi ko'rishi kerak birni qoniydimi yoki sali oyog'i og'riydimi qorni og'riydimi oyog'iga tepadimi и oyog'i og'riydi key o'tir yo'q bunaqa yo'q jang vaqti shunaqa bo'lib qolsachi jang vaqti oyog'i og'riq nima qilamiz jangni to'xtatamizmi jangni to'xtatamiz mayli jangni to'xtatdik yutqazdimi bu yutqazdi u уже yutqazganga kirdi oyog'ini dardi o'n minutdan keyin o'tadi o'n minutdan keyin jangni qaytarib ololmaysan o'ha yutqazding san sani oyog'ingni og'ragani hech hec kimni esida qolmaydi sani yutqazganing esida qoladi mani ham nechta ne işte jangimdi qo'lim singan <mim> burnim singan mani emas faqat любой jangchida bo'ladi bu narsa любой professional jangchida nima endi to mma to'xtatish kerakmi agar to'xtatsam u rekordimga kiradi mana hmm. e, belaterda ham qo'lim singan jangimda ufc ham singan qo'lim gloriyada ham singan qo'liniz singan дальше urushgansiz дальше urushganman to'xtatsam uje e, masalan gloriyada urushib yurgan vaqtim jangimni to'xtatsak edimi yutqazardim hmm. kim kim mani kimga kerak bo'laman man yutqazganimdan keyin bu sport ayamaydi deymanku hmm. san yutqazdingmi уже kerak emassan musursan hech kimga kerak emas промouеrlar biznesmen ular ularni как mani bratim u, u ularga brat brating yo'q u brating emas hmm. sani san ularga не выгодныйmisan муsorga hmm. borasan tamom endi amerika hamma narsa biznes ha hamma narsa biznes bu e shu arsa... bo'yicha ham rivojlanish uchun ham rivojlani ha да yani. ulari yomon deysh kerak emas ularni ham to'g'ri tushunish kerak biznes ha It's just hmm. san ularga не выгодныйan san kerak emassan ularga shuning uchun san ham akula bo'lishing kerak zalda agar mayli man tushunaman qo'li sindimi birni sinadimi yoki o'zi birni sinishigacha olib borish kerak emas sparingnia professionalmi amerikani nimani yoqadi masalan manga luboй professionalni zaliga borasizku masalan ufc jangchilar ko'p bo'lgan zalda yoki man o'zimni ham shogirdlarimga aytaman osha mmmada urushayotgan shogirdlarimga travma qilmanglar bir birlaringni chunki ho'zir travma bo'lsa bu travmang sani ikki oy orqaga tortadi o'zbekistonda masalan boshqachada o'zingiz bilasiz amerikada yashaysiz bir oy ishlamasangiz nima bo'ladi bo'ldi bankrot <gülüyor> <gülüyor> minus bir, bir kun ishlamasangiz u ikki yuz uch yuz dollar <laughs> minus degani <laughs> o'n kun уже uch ming уже tamom rent pulni berish kerak ko'chada yashamaysizku ko. shuning uchun uh -huh. nima deyman травма qilma masalan bir xillari bor taksida ishlaydi ishlamasa bo'lmaydi bir xillari hmm. bor sartarosh qo'li sinsa ishga borolmaydi sartaroshlik qilolmaydi yoki trenirovka ham qilolmaysan shuning uchun aytaman bir birlaringni travma qilmanglar bir xil vaqtlar bor жесткий ishlash kerak bo'lsa жесткий ishlaysizlar hmm. u правильный ishlash kerak правильно bir biringga yordam qilib ishlashing kerak deb tushuntiraman shu professionallarni ham zalida ular shunaqa bironta hmm. bola травмаопасный bola keladiku hmm. turmaydi u bilan hech kim да zaldan chetlatib yuoishadi tamom chunki ufc боец masalan kontrakti bor e, 25 besh ming dollar boy uchun oladi 25 besh ming dollar jangi uchun yutgani uchun oladi 50 ming dollar pul oladi hmm. 50 ming dollar degani amerikada uch oy yashash deganida u hmm. agar uch oy e, ishlamasdan kelib trenirovka qiladi shu jangimni yutib shu pulimni olaman deb unaqa bilan men unaqasi bilan keladida plani bilan a u travma olib qolsa o'sha e, oyligidan kechadiku hmm. u odam shu narsalarni ham tushunish kerak deb ularni hozirdan shu professionalga tayyorlaymanda shu hmm. floridaga ham jo'natganimga trenerlarga trenerlariga aytgandimki ular nima qaysi organizatsiyada urushadi dedida ular любитель dedim lekin ularni mentaliteti как professional ularni man o'zim tarbiyalaganman dedimda ular biladi nima qilish nima qo'yishni biladi dedim qachon rubitsa qilish qachon qilmaslikni biladi dedim ularni ularga man tushuntirganman hamma narsani ularni mentaliteti boshqacha dedim ular mani o'zimni ukalarim mani qo'limdan o'sgan hammasi deb aytib aytiboda shu narsalar juda sparingda iloji bo'lsa bir biriga travma bermaslik kerakda chunki çünkü... harakat qilish kerak jangda oldin bo'lsa вообще ha да chunki orqaga tortadida bu narsa tem bолее amerikada o'zbekistonda mayli uy o'zimizniki hmm. e, ota ona oldigizda ovqatsiz qolmaysiz u yerda boshqacha uyni rentini to'lashlik kerak emas u yerda bizada da. Da, da. masalan dog'istondan o'rtoqlarim keladi said nurmagomedov askar askarov zabidlar timur hammasi keladi ular keladi bu yerda urishadi olgan oyligini dagistonga boradiku da, o'sha yerda mazzaxqlib sha yerda yuradi <laughs> lekin biza u oylikni olamizku buerd ikki oyda yo'q <laughs> o'sha şey, oylikda bu narsani e, faqat bizani bia yurgan amerikada yurgan odamlar tushunadi boshqalar tushunmaydi bu narsani bu yerda yashash qimmatda yashash qimmat juda qimmat ana bu e, yaqinda ana usik bilan fyuri ham urishishi kerak edi e, fyuri travma oldi mana bu yerdan o'sha именно jangdan nechi kun e, qolganda sparingda bitta travma o'ldi bo'ldi shuncha пromoshn shuncha shu şu reklamalar bo'ldi orqaga ketdi ko'rdizmi, kordizmi. endi travmadan juda ham e, nima katta nima bo'ldi ha unaqa masalan bu narsadan qocholmaysiz u hmm. agar man peshonada nima yozilgan bo'lsa yeah. e, ollohni plani bo'ladi hmm. e, hmm. hmm. e, u peshonada nima yozilgan bo'lsa o'sha narsa bo'ladi ko'chada yurib yiqilib qolib travma bo'lishingiz mumkin lekin biza harakat qilishimiz kerakki bironga ozor yetmasli ytqazmalikka masalan man nimaga boyani aytdimku boshqa zallarga сборga borasizku u boshqa zalda sizni zalingizda de, oiladay sizni olayotgan odamlar yo'q hmm. u zalga borasiz begona odamlar bilan trenirovka qilasiz begona odamlar bilan qilasizmi u sizga yutqazmaslikka harakat qilishga harakat qiladi sizni urishga harakat qiladi bundan nima boshlanadi traвma bo'ladi и bordan travma bilan qaytib kelasiz jang ham kensel tamom jang qolib ketadi shuning uchun man aytamanki учений ham aytaman сбор yaxshi narsa zborda masalan hech kim sanga o'rgatmaydi hech narsani тем более katta zallarda bunaqa известный zallarda ko'p odamlar o'ylaydi o u yerga borib bu narsani or no, kimdan o'rganasan o'ylaysan trener o'rgatadimi sanga hmm, yo'q o'rgatmaydi bermaydi u yerda o'n besh minut отработка и qirq minut bir soatda тreнiрovka professionallar qiladi bir soat hmm. ertalab bir soat kechqurun qiladi hmm. e, и keyin ketdi live degani unaqa pozitsiyadan ishlaydi pozitsiyadan ishlaydi o'rgangan narsang nima bоеs bilan turasanku hmm. o'g'irlab olishing şey mumkin undan bironta narsasini hmm. hmm. ha man masalan biron joyga bordim masalan nima e, bironta hunarda hunar o'rganishga boramanku hmm. masalan man bilaman o'sha hunarnida lekin boshqa usto boshqa boshqacha yo'l bilan ishlaydida ko'p Yo, yonida turib agar u bilan ishlasam o'rganib olaman un, hmm. u nima qilayotganini u manga aytmasa ham lekin man bilaman bu ishni уже o'rganib olaman shundan o'rganishi mumkin lekin hech kim sange, e, nıqı, u yerda turib sanga buni qil uni buni qilsang yaxshiroq mana bu saperniging bilan bunaqa ishlasang yaxshiroq deb sanga aytmaydi hmm. sani o'zingni yaxshi ko'rgan odaming sani yutishingni xohlayotgan odamingday u odamlar sanga qarasha olmaydi hmm. masalan mani shogirdim yutishini man xohlayman chunki u mani shogirdim u ma u mani qo'limda o'sgan u mani ukamday mani jigarimday ha да man uni unga nima yaxshilik kalamda bo'lsa unga xohlayman man manga undan даже foyda kelmasa ham man undan xohlaymanki nimani xohlayman u utishini xohlayman chunki u mani ukam hayotda oldinda borishini xohlayman unga birinchidan не только sport tomondan hayot tomondan religiozniy tomondan hmm. biza musulmonlar birinchi o'rinda bir birimizni qo'llab quvvatlashimiz kerak qo'llab quvvatlashligimiz kerak birinchi turgan narsa nima bizani mentalitetda bizani religiyada hmm. birinchi turgan narsa man ularga ham aytaman namozing ota onang hmm. oila a'zoying i keyin sporting hmm. sportni кaк hobbi ol yaxshi ko'rgan narsang masalan man ham zalga, imanku, hmm. yo, ozum, yo, zalga bir kun bormaymanku o'zimni yomon his qilaman zalga borib bir qilishim kerakda <laughs> o'zimga kelib olishim uchun любойy sportsmen bu narsani tushunadi д ana bu narsani gaplashmoqchi edim siz bilan orqaroqqa sal qaytsak agar jangdan oldin jangdan oldin siz masalan yetmish kilo yurasiz keyin jang jang o'sha nima chiqishdan oldin сразу ellik yettiga tushasiz to'g'rimi keyin yana jang um, kuni yana oltmish oltiga chiqaman dedingizmi belator vaqti chiqardi ufc vaqti hech qachon chiqmaganman oltmish birdan oltmish ikkidan u chiqmaganman chunki badan uja shu vesda odatlanib qolgan aytdimku e, ko, sindirib qo'ydim deb да shu vesni ushlab yurardim oltmish ikki bo'lib yurardimi eng mayda mani vesimda man bo'lib qolganman borku hayron qolardim manga prosta bir narsa qiziqki u masalan vesga chiqasizku masalan ellik yetti ellik yetti kilo bo'lib chiqapsiz u ham ellik yetti kilo masalan sopernikingiz lekin siz jangda uh, masalan oltmish kilo bo'lsangiz agar u sal unaqa emas pросто bu narsani ko'pchilik gapirmaydida intervyularda hech ko'rmaganman man buni o'sha uh, boshqa amerikanskiy intervyularda ko'rgandim lekin unchalik ham tushunmadim shuning uchun ham siz shunga bir tushuntirib ber nimaga vesa ves olchayotgan vaqti bir xil edimi vesi ertasi kuni qanaqa ves to'qson kilo chiqadimi uni no proблемасi yo'q hmm. vesga chiqdimi shu vesda zveshunida shu şu ves bilan keldimi yeah. dоговор shu vesda bo'lganmi kontrakt hmm. u уже ertasiga vesa qanaqacha qancha bo'ladi nima no farqi bor uni besh kilo olti kilo masalan manga ves olish qiyin sizlarda endi masalan nima o'sha besh kilo olti kilo qanaqa qilib bo'ladi nima leysizlar bunaqa yo'q u сраз водяной u водяной вес u o'zini vesi emasku ellik yetti masalan man yetmish kilo bo'lsam vesimni oltmish besh qilib olaman shu yigirma kunda o'ttiz kunda nima bilan правильно ovqat yeyish bilan dieta bilan mnmanti yemayman somsa yemayman shirinlik hmm. <laughs> hmm. yemayman shu narsalarni olib tashlayman it qlin deyishadiku toza ovqat e, hmm. ko'proq baliq yeyman shu правильный ovqatlanamanku hmm. уже ves o'zi tushadi oltmish beshga qolgan vesi уже suv bilan гонять qilamiz bizlar uni боец tushunadi sportsmenlar ko'pisi tushunadi и темболеu ularni bor dietologlari Ditologlar bor ular ula <laughs> sovet qilishadi u bu hmm. nima e, u o'rgatadi ular nima qilishni ho'zir man uh, mani ham ko'p janglarim bor nimalarim bor ular ham endi hozir uh, turnirlarda yutyapti и man xohlaymanki что не uh, только mani janglarim bizani biza ko'radigan yosh odamlar shu именно professional sportchidan professional mma jangchisidan mana shunaqa narsalarni o'rganib gapiryapmizku bir xillar masalan bir narsani bilmaydi o'zi ko'radi de, vou deydi bu narsani man bilmas ekanmanк сожалению endi o'zbekistonda endi in, kirib keldiku bu narsalar mm -hmm. ko'p odamlar bilmaydi vesagonkani bir xil bolalar bor tanimayman shu o'zbekiston samarqandda yuradi боецlar ko'pisi yozadi manga aka shu boyimga shuncha qolgan nima qilay nima qo'yay deb yozadida manga mm -hmm. man tushuntiraman shunaqa shunaqa qil mm -hmm. deb письменной e, jo'natib yuboraman shogirdlarim mm -hmm. bor zalda gapiraman ey buni qilma uni qilma и e, mandan yoshirincha yeydida <laughs> zalga keladi bir uramanda uraman hmm. ey manga o'zbekistondan turib samarqanddan turib bolalar yozadi aka nima qilay deb san mai qi deymanda ma san oldimda yurib nima qilib yuribsan hmm. deymanda hmm. yana kulib qo'yadi borku jahlim hmm. chiqadiyu keyin a mayli deyman bitta bir marta azob cheksin keyin quloq hmm. soladi deyman bir ikki marta shunaqa bo'ladi keyin kulaman qalay ekan deymanda aka to'g'ri aytgan ekaningiz deydi hozir yana bitta narsa man shokolad qo'ydim siz endi trenirovka qilyapsiz yemaysiz ham bunaqa shokolad hozir yomon ko'p yeyman bemalol bo'lmasa oling man aytmoqchiman shokoladni jangdan olish yeyish masalan unaqa ta'sir qiladi shu gap bormi конечно ta'sir qiladi даже borku vesingiz ham vesingiz ham yaxshi bo'lsa ko'p ves гонят qilmasangiz ham bunaqa ovqatlar konditsioningga kardioga borku charchab qoladi odam bu narsalar kardioyog'li ovqat non shirinlik kardioga ta'sir qiladi bu bilasizmi кровaобращение borku qon lanh qoi sh kuchlashib qoladi shlaklar ko'p bo'ladi badanda jang vaqti bilinib qoladi bu narsa даже vesingiz norмальный bo'lsa ham tozayib yursangiz зрывной bo'lasiz hmm. взriвной bo'lib и нормальный boy o'tkazasiz shirinliklar hmm. masalan sut biza hmm. bir oy oldin jangdan oldin sut ichmaymiz masalan proteinni proteinni ko'p odamlar tем более e proteinni ichmanglarz yegan ovqatda protein bor ma'nosi oqsil oqsil yegan go'shtingda protein bor <laughs> lekin suvulik protein tezroq badanga unaqa bo'ladi e, moslashib ketadida go'sht пока u e, hazm bo'lishi u narsalar trenirovkadan keyin birdan proteinni ichasizku и mm. siz trenirovkani taom qildingiz badaniz o'zi unaqada qanday e, desam tashna mm. protenni ichasizku mm. vitamin kerakda в сразу восстановиться qiladida bu narsa juda zo'r mani shogirdlarim man, ham aytadi aka proteinni ichish mumkinmi конечно mumkin <laughs> yana bizani mentalitetda bu pastga urish emas mani ham trenera endi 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 <laughs> ha e, bilmaslikmi bu o, amerikada boshqachada mandarindan e, <laughs> mandarin <yu>, mnarinbizanikilar <aynı gülüyor> ham olaman rahmat a bizanikilar ham hozir tushunib yetgan endi bizani stariy shkolalar shunaqa qilgan bilmayman nima uchun qilgan bu narsani o'zim ham hayron qolamanda nimaga bunaqa degan trenerlarimiz aytardi ey trenirovka vaqti suv ichma <laughs> nimaga <ə, gülüyor> boksyorlar yoki shu raun o'rtasiga suv raundni o'rtasiga nimaga suv beradi yeah, suv восстановить qiladi yeah. badanimiz nechidir protsenti to'qson nechi protsentimi suvdan iborat to'ppa yeah. to'gri to'ppa to'g'ri <laughs> suv yetmishdan yuqori edi ha yetmishdan yuqorisi suvdan iborat nima masalan besh minut urushdingmi suvni ichasizku восстановить qiladi u narsa trenirovka vaqti ham bilaman bir litr suvni ichib ichish kerak emas даже пророк e, e, muhammad sallallohu alayhi vassallam aytganlar o'tirib ichinglar o'tirib ichinglar и e, asta asta ichinglar sekin sekin, sekin sekin чтобы badanga suv свободный ketsin shunaqa hmm. e, ichish kerak emas birdan ichish bir litr chunki bo'qib qoiboqib qoladida trenirovka yaxshi ketmaydi suvni ichish kerak mani shogirdlarim so'raydi kouch suv ichsam maylimi ha bor ich lekin maydalab maydalar borku yomon linsayda trenirovka уже endi qattiq trenirovka кoch suv ichsam maylimi deydida ey deyman manga qara suv ichish yomon emas borib ich lekin o'ylamasin deymanda что bizaga qanaqa aytgan ey trenirovka vaqti suv ichma suv ichish yomon emas suvni ich lekin trenirovkamiz bir yarim soat ikki soat bir yarim soat ikki soatni ichida maksimum nima bo'lsa shuni hmm. ol ol bekor kelib ketma manga yoqmaydi yeah. shu keladiku vaqtni cho'zib vaqtni cho'zib bilaman bir xillarini ota onalari bor ey jangchi bo'lmasin deydi yoki o'zi xohlamaydi jangchi bo'lishni lekin san zalga keldingmi тем e, trenirovka puli qimmatda amerikada ikki yuz sakson dollar hamma ham bu narsani har oy har hmm. oy haftasida uch marta borda hmm. Ma bor, man aytaman ey maksimum nima bor man nimani beryapmanku sani shuni ol hozir hozir yeah. san kelding qo'lqopingni kirgansan shlemni e, kiygansan shиtoкni e, kiygansan hoi suvni ichish uchun san yechishing kerak yeah. borib suvingni ochishing kerak ichishing kerak yana kiyishing kerak besh minut vaqtingni oladi уже hmm. san besh minut Bo, bitta drill drillni qanaqa deyishadi de? qattiq ishlashmi yo'q yo'q drils borku отработка shu оtработкаni bitta priyomni o'rgatgan vaqtim san bo'lmay qolasan shuni hmm. ko'rmay qolasan ko'rmading san buni qilolmaysan shu hmm. narsani o'tkaroma deymanda tushuntiraman de. no. yana tushunmaydi mayda e maydalar endi shunaqa endi kattalar qiladi lekin maydalar maydala bor shu uh, yolg'on bo'lmasa o'nta o'n, on beshta uchniklarim bor yomon qattiq ushlab olganda shu sportni ota onalari ham yaxshi unaqa qiladi hmm. sportga e'tibor beradi bo e'tibor yam. beradi sportingni qoldirma olib keladi nima bo'lsa ham olib keladi yuboradi kasal bo'lsa manga yozadi e, hmm. e trener shunaqa shunaqa bu i kelolmadi e, deb yozadi lekin bir xillari bor слишкомда ko'p e'tibor слишком borku o'g'illarini oже hmm. ota ota onalari boshida kelganda o'g'illarini majburlashganda yaxshi hmm. majburlash lekin уже ular e, yosh bo'lsa ham уже боец bo'lgan hmm. mentaliteti боец bilasizmi hmm. keladi ota onalar e buni qil buni qil ularga kerak emas ular pastga urish emas ota onalardan ming barobar yaxshi tushunadi u hmm, yeah. hayotda o'rgatishing boshqa narsa lekin zalga kelib oglingga oling sani hurmat qilgani uchun qiladi ota onang bo'lgani uchun qiladi aytganingni lekin san noto'g'ri narsani aytyapsan deb tushuntiraman mm. ko'pisi xafa bo'ladi mm. ko'pisi u bo'ladi bir xillari bor zaldan ketgisi keladiha ha ket zalimda mm. pravila shunaqa san olmaysanmi mani правилаmni mm. olma ket лучше mm. zaldan лучше mm. ket zaldan man mani boshimni og'ritmaysan o'zingni boshing og'rimaydida bir xillar xafa bo'ladi xafa bo'lsa bo'laversin birningni tishla deymanda xafa bo'lsang man disiplina bor zalimda zalim hmm. disiplinani qilmaysanmi disiplinaga e'tibor bermaysanmi sani o'g'ling katta bo'lib disiplin, disiplinirovanniy bo'ladi deyman ba'zilari xafa bo'ladi endi man nima hmm. qilolaman yani man hamma uchun yaxshi bo'la bo'lolmaymanku hmm. e bir xillari bor masalan amerika chempionatida ikkita shogirdim bir biri bilan tushib qoldi hmm. e, bittasi moytaydan chempion bo'ldi и e, birinchi o'rinni oldi e, ikkita divizionga re registratsiya qilish mumkinda e, moytay ham kikboks ham e, ikkovida ham chiqib ketishingiz mumkin <laughs> <laughs> u qiyin emasmi kibokin <laughs> qiyinmas bir xil faqat qonuni boshqa bo'lsa kerakda ha sal qonuni boshqacha yeah. nima deyman man greplingmi moy -ma, taymi kikboksmi chiq Hmm. urush hozir san yosh sakkizga to'qqizga kirgansan urushaver ur. qancha urishsang shuncha yaxshi shuncha hmm. opыт olasan shuncha qo'rqish yo'qoladi волнени yo'qoladida hmm. bizada qanaqa o'zbekistonda har oy urishadi beshta oltita beshtabizda har hafta shanba kuni sparring kuni edi sparing emas sparing boshqa narsa sparringda o'zini o'z zaliiznikilar bilan urushasiz no. lekin boshqa odamlar bilan boshqa stillar bilan urushasiz e nima bo'ldi gap gapim boshqa joyda ketib qoldi ikkovi bir bir uh, bir biri bilan tushib qoldi bittasi chempion bo'lgan muytayda mm. birinchi mtada yana ikkovi finalga tushib qoldi mm. man dedim mayli bu люboy hech narsa emas chiqib urushinglar lekin man ikko hmm. birontani bo'mayman to'qqizga hmm. kirgan sakkizga kirgan uchunaim aytdimki bittasiga E, bor dedim bittasini ugolida tur dedim hmm. o katta uchinigimga chi hmm. i e, unisiga aytdimki san bor uni uglida tur dedim hmm. kim yutsa yutsin dedim hmm. manga qara dedim ikkita maydalaga hmm. ikkoving dedim hozir chiqasan urushasan dedim jangdan hmm. keyin man ko'rmay bir biringni aftingni qiyshaytirganing hmm. bir biringni xafa <laughs> bo'lma <laughs> uchoqsan bir biringni hmm. dedim bu просто в будущем agar <coughs> masalan ufcda kamaru usmon bilan gerber bns urushdiku ay urushsa man urushtirmaymanda ikkalasi ham bir nima tida trenirovka qilarida уже u narsa yeah. u yerga chiqish uchun pulga urushasiz brat yeah. ular уже akula bir birini biron joyini sindirib qo'yib mayib qilib qo'yishi mumkinda ularda y yaqin bo'lgan ular gilbert bilan bilan oilasi juda judayam qiyin bo'ldi o'sha bo'ldio'shajang конечно siz o'ylab ko'ring musul, musulmon musulmon bilan chiqib тем более aka uka yeah. bo'lib bir biri bilan zalda тtrenirovka qilib chiqib bir birini urib travma qilib qo'ysa man qo'ymasdimda endi bos bilmayman ha hali уcчениlarim д такой уровень chiqmagan lekin man tushuntirdim bu любитель боy mm -hmm. chiq просто urusha ikkovi urushdi bittasi mm -hmm. yutdi keyin kikboksda yana ikkovi tushib qolgan moatayda urushdi bittasi yutdiyu kiboksda yana tushib qolgan ikkovi yana shu h keyin man shunday <laughs> keldim bu yoqqa kel dedim yutganiga hozir dedim chiqasan dedim urushmaysan dedim chiqasan hmm. dedim uni qo'lini ko'tarasan dedim quchoqlaysan hmm. dedim hurmat brat sen chempionsan bu divizionda deb quchoqlab birinchi o'rinni berasan dedimda de? zo'r ee, zo'r keyin shunday chiqdiyu o'zimdan yig'lagim kelib keldi shunday hmm. chiqdi shunaqa qildi shunday wow. sudya boy dedi shunday bordiyu unisi bilmaydi stoykada turibdida videoga olmadizmi olgan qo'yganman d qo'anman shunday bordi quchoqladiyu qo'lini ko'tardi zo'r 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 berdi birinchi o'rinni berdiyu и e, xursand bo'ldi ota onasi yig'lab yubordi hmm, to'ppa to'g'ri u ham xursand bo'ldi ikkovi ham xursand emotsional juda yam bittasi birinchi o'rin maytayda olgan ikkinchisi kikboksda olgan ikkovi urushishi bir xil zalda bir ellik ellik urishadi ikkovi nima kerak chiqib urush kel zalga bir biringni ur agar shunaqa qilmasangiz bir biri bilan butun, butun umri bo'lmasa ham ya, kop ana shu nima nimao'a hey, bu mani raqibim deb ko'p не только raqib man man aytdimku boyda zalda oiladay bo'lsin bir bi uh, agar a, bir man aytmoqchimanki shu jestni qilmasangiz agar bir biri bilan keyin raqibda ko'rish mumkin edi bundan keyin hech qachon raqib bo'lmaydi keyin yana ular shu narsa bo'ldiyu bol o'tdi i keyin yana bitta divizionda ikkita o'nga kirgan uchенilarm bor hmm. bittasi botagda chempion bo'ldi yana shunday tochni shunaqa situatsiya bo'lyapti lekin unisi urishmadi bu bilan moytayda unisi даже muaytayga registratsiya qilinmagan yeah. bunisi muaytayda chempion bo'ldi hmm. kikboksda e, muaytayda chempion bo'lgani bir krug urushdiyu unisi свободный finalga chiqdi hmm. u vообще urushmagan hali lekin свободный finalga chiqdi hmm. a bu muaytayda yutgani e, kikboksda ham finalga chiqdi urib bittasini hmm. unisi urmagan yeah. hech kimni finalga chiqdi keyin shu e, muaytayda chempion bo'lgani ularni ko'rdiku qanaqa qildi hmm. keldiyu oldimgaи e, e, muaytayda chempion bo'lgani zalga yutqazardi unisiga hmm. e, свободный chiqqanku vahe urushmagan chempionat amerikaga ketgan urushmagan ge, haligacha finalga chiqdi hmm. undan oldin urushgan boshqa shoularda urishgan <laughs> yosh bo'lsa ham urushgan ikkovi finalga tushib qoldi keyin u shogirdim keldiyu oldimga onga kirgan kouch dedi man u bilan urushgim kelmayapti dedida urushgim kelmayapti dedi u mani zalda uradiku dedi u mani zalda uradiku dedi ikkovi ham mani o'g'limdayda ikkovini ham noldan boshlaganman ikkovini ham qarashaman texnikalari borku hammasiga qarashganda u mani zalga uradi dedi birinchidan dedi ikkinchidan dedi u mani oilamdakku dedi hmm. mani komandadoshimku dedi hmm. ular qanaqa qildi dedi e, mayda bolalar e, bizadan ikki yosh mayda hmm. man ham shunaqa qilmoqchiman deydi man xursand bo'ldim dedim quchoqladimu vay man man dedim man bu narsani sport qilaman dedi. hmm. dedim chiq shunaqa qil dedim i keyin u urushmagan finalga chiqqan bolacham borku hmm. uni oldiga keldimu uni ota onasi ham kelgan o'zimiznikilar ota onasi yonimda turibdiyu keyin keldimu oldiga aytdimki ke, shogirdimga e, manga qara dedim u urushmoqchi mas san bilan dedi birinchi o'rinni bermoqchi sanga dedim nimaga kouch dedi shunday dedim san uni ukasisan dedim hmm. oilasisan birga trenirovka qilamiz dedim sanga birinchi o'rinni beradi dedim chiqib birinchi o'rin medalini olasan uyga borasizlar dedim quchoqlab Kıço, bir biring bilan tamom dedim hmm. keyin ota onasi eshitdi shu gapni aytganimni Nima nimaga deyaptida nimaga <laughs> de dedim nimaga be? deyapti biza to'rt soat shuncha yo'l kelib deydi urushmasdan ketamizmi da. De. Hmm. Hey, e aka dedim opa dedim zalda ikkovi birga trenirovka qiladi xohlasangiz dedim zalga borib dedim uch raund qo'yaman ikkovini bir birini uradi dedim o'g'lingiz uradi uni dedim hmm. yutadi uni dedim keyin yo urushsin dedi biza nima bu yoqqa deydi просто так <prosota> keldingmi dedi shuncha pulni unaqa qilib deydi ishlatib dedi tushunmasliama <laughs> yomon jonim chiqdida man ham sal эмоциональныйda jonim chiqdiyu urishadi de bo'lmasa dedim jonim chiqdida de, urushasan dedim bo'lmasa dedim sali endi de люboй odamda bo'ladiku jonim chiqdiyu dodlab urishadid jahlim <laughs> <çı> <laughs> chiqdiyu bordim u chn no. urishasan dedim e uruishmayman deyaptida <laughs> yo' urishasan dedim urushmayman koch deyaptida urushmasang dedim man bilan urushasan dedi majburladimda endi bolani majburladim dadasiga yaxshi dadasiga aytdim u bolachanida birinchi o'rinni beraman degan bolachani dadasiga aytdim ular rozi bo'lmayapti shunaqa deydi o'g'lingizni majbur qilaylik dedim urushsin aka dedim bor urush dedida ular ham mentalitet o'zimiznikilar ikkovi ham o'zimiznikilar ikkovi ham samarqanddan o'zbekistondan dadasi aytdi bor urushasan dedi urushasan dedi ho'p dedi chiqdi ringga unisi ham ringdan chiqqan unisini boshqa janglarda problemasi bor kapani kiyadiku qusib yuboradi nima qildim ota onasi so'radi jangga ketishimizdan oldin kapani kiysa qusadiku dedi nima qilaylik dedi kapani kesib berdim mоjеt bu yeriga tegyapti dedim kesib berdimu oyisiga aytdim man agar u shogirdim bilan urushsa dedim ugliga chiqmayman ikkovini ham dedim otasi chiqsin ikkovini ham dedim qo'ying <laughs> dedim kissangizga qo'ying dedim lekin kapani bermang dedim ko'p urushgan ular kallaga urish yo'q baribir hmm. mayda bolachalarga yeah. chiqsin dedim agar sudya bilib qolsa kapa yo'qligini dedim berasiz hmm. e, dedim hmm. bilib qolmasa urushaversin b dedim, dedim. hop hmm. dedi kissasiga qo'ydi u unisi uchunegi ota onasi chiqsin urushsin nimaga keldik dediku o'sha uchungim shunaqa keyin uni majburladim unisini chiqdi unaqaga uglga shunday chiqdiyu короче и sudyaga aytyapti urushmayman birinchi o'rin beraman degan shogirdim borku aytyaptiki to'rtta boy urushganda uchtami to'rtta boy urushgan e hey, mani boshim og'riyapti deydi men faqat bir raund urusha olaman eai sudyaga mandan yoshirincha aytyapti sudya doktorni chaqirdi amerikada unaqa qattiq qaraydi doktor keldi nimaga deyaptida de, unga <laughs> u boshim og'riyapti dedi de. u boshi og'rimayapti boshga urish mumkin emas u ha bo'lmasa urishmasin deyaptia de, deyap de, doktor keyin menga qarayapti shogirding boshi og'ri keyin aytyapmank boshingni uzib olaman bizada shunaqa gapirish borku keyin u doktor aytyaptiki to fight deyaptidaan majburlaolmaysans sani deyapti unaqa topshirib topshiribyuoramiz deyaptida endi mumkin emasku unaqa narsa ular bilmaydiki что bu unaqa qilyapti bahona qilyapti keyin shuniy aytdim man anglischasiga aytdim ey dedim if youefht dedimyou dedimda seni dedim u keyin doktor aytdiki san majburlayolmaysan bolani deyaptida yosh bolani keyin shunday e dedim agar tushsang ringdan dedim boshingni uaman dedimda shunday <laughs> qaradiyu e man urishaman uch raund deyaptida keyin urishdi keyin urishdi urishdi qarangda ollohni qanaqa aytamizku kibrlanma olloh joyingga tushirib qo'yadi seni debi bo'lmasa u suvchiniham yaxshiroq urishadi bundan uradi zalda man bilaman qarang nima bo'ldi ma ayti man aytib beraman og'zim borku og'zim ochilib qoldi nima bo'lganiga ikkovi urushyapti urushyapti birinchi raund taom e, tugadi ikkovi ugolga bordi qarab turibmanda jangini endi boshqa ham h kerak u yerda to'rtta ring bor hmm. e, to uni уговорить qildimku urush deb hmm. uchta jangni unaqa qilibyuordim uchta <laughs> uchiniimni ugida bo'lmadi да ko'rmadingizda qildim shunaqa bo'lgani uchun situatsiya hmm. нервичат qildimda juda ular yutqazib qo'ydi ugliga bormagan o'zi chiqqan ota onasi bilan uglga chiqqan e, bitta endi bitta odamni xursand qilish uchunda u odam chiqmoqchi o'zini komandadoshi bilan jonim chiqqanda mani juda эмоциoнальni turdanlani nima qilib tashlabdida ikkovi chiqdiyu urushda birinchi raund ugliga bordi и keyin raz sudya sezdi uni kapasi yo'qligini ch shunday hmm. keldiyu kapas qani dedida de, ki, e keyincho'ntagini izladi yo'q kapa cho'pdi короче yo'q yo'q ular kutadi bir o'n minutmi пravиla bo'yicha o'n besh minut kutadida kapa olib kelishkerak ketdikapani kapani izlaydi topolmaydi yeah. izlaydi topolmaydi i bitta bolachamizdan komandadoshini kapasini olib kelgan u mm -hmm. ko'rib qoldi sudya mm -hmm. yolg'onmi rostmi bilmayman lekin bizani komandadosh edimi yoki boshqa odam edimi birovni kapasini oldi mm -hmm. unaqasi ota onasi e mumkin emasmi bu yo'q qanaqa kabi u boshqalarni boshqani og'ziga soladikua mayli endi og'li yutishiz xohlayapti Sudya korup kaldı, vaktim oldu. oldu. O, on minuttan orta bıldı. Hmm. Çok geldi yu, kapanı bir. Ya dedi uşe, şu ne dedi oh, Jang bulmadı. Yana birinci orunda un ya bir birinci orunda un ya bir orşte, şu yaptı, hmm. şu yaptı ringden. O uçunu gibi yaptı ha, o birinci orunda olardı ko çıkıp unsu birisi de. Jang Ha, i o şu yaptı. ko'rdim yig'layaptida hmm. i̇şte, <laughs> hmm. u tushdiyu u bilan yutgan uchinigimga aytyapman manga kel bu yoqqa kel dedimda u sal ulicroqda bu yoqqa kel dedim shunda keldi bor dedim birinchi birinchi o'rin medalingni ber unga e yo'q deyaptida hmm. nimaga deyapman e, man bermoqchi edim yo'q dedi de meani majburlab urishtirdilaring deyapti endi borib beraymi de o'ylab qarasangiz yosh bola yosh bolani <laughs> bola fikrlashi kattalardan yaxshiroq bo'libdilekin unaqa shunday o'ylab qaradim to'g'ri aytyapti lekin dedimda man o'zim majburladimku buni chiqib urushishga dedim keyin shunday o'tiribman boshqa uchinikim urishyapti uni ugolda turibman uni ota onasi kelyapti oldimga endi dikaifikatsiya qilishdiku bor deydi sudyalar bilan gapir deydi ota onasi o'zi ti nima atmosfera aka uka atmosfera buzib qo'yapti yana shunaqa narsa yana keldi yomon endi manga aytyaptida bor gapir bilmayman endi bu intervyuga aytayotgan gapmi yo'qmi ma? lekin man в будущем ota onalar ko'rsa bu intervyuni aytmoqchidaman shu narsani что komanda komanda <gəyət> birinchi o'rinda oiladay bo'lishi kerak a bo'lihi kerak trenerni quloq solish kerak тем u trener agar shu yo'llarni bosib yotgan trener bo'lsa manga shu ufcd ham любой joyda urushganimda nima yetishmagan komanda oila yetishmagan hmm. trener yetishmagan manga shu narsaga hozir hmm. bor o'zimni uchiniкlarim o'zimni sparring partnyorim bo'lib qolgan bilasizmi hmm. juda zo'r bo'lgan hammasi yoshi katta uchн ham bor ha ha nechigacha yigirma besh yigirma to'rt boru lekin no. ularni man katta qilmaganmanda ular boshqa kelgan ularni ham xatolari ko'p to'g'irlab to'g'rirlab yaxshi bo'lib hmm. ketyapti lekin hmm. bor, ot, ge, bir xil ucheniklarim bor o'n to'qqizga yigirma birga kirgan ular manga o'n yosharligidan kelgan man hmm. amerikadan ham urushib ham trenerlik qilib kelganman hmm. bir yildan hmm. beri o'n ikki yil bo'ladi ular o'n yoshar bo'lgan o'zi yigirma birga kirgan bir xillari sakkiz yoshar bo'lgan o'n sakkizga kirgan hmm. e keyin oldimga keldi gapim chala qoldi uzr oldimga hmm. keldiyu aytyaptiki ke, e, bor sudya bilan gapir ey opa dedi aka dedim sudya bilan qanaqa gapiraman man dedim ey deydi san aytdingku deydi kapasini nimaga bermadingiz dedim san aytdingku kapani bermadin man kapani kissangizga qo'ying dedimmi dedim qiyin ekan ha dedi qani edi kapa dedim yo'qotdim deydi man nima qilay endi dedim kapani siz yo'qotgan bo'lsangiz dedim e tovba deyapmanda keyin nima san deydi boshqalarni yomon gap aytib orqasidan yurib mani o'g'limni tashlab qo'yyapsan deydida man u boshqa uchenigimni shogirdimni ugolda turishim kerak нервничать qilyapmanda shunday qaradim aka uyzigizga boring aka demadim же bor anaqa dedim e bor anaqa dodlamang manga dodlayman любой xil gapiraman san bilan dedimda <laughs> yomon gap aytdida man man tomonimga любoy <laughs> erkakka yomon tegadida bu narsa o'zi <laughs> shuncha manga qara dedim bor anaqa dedim oldimga вобще qaytib kelmay boshqa dedim <laughs> gapirmayman hech kim bilan dedim дае gapirolsam ham gapirmayman hech kim bilan dedim <laughs> tamom dedim ketdi xafa bo'lib medalni otib yubordi ketdi zalimdan ketdi boshqa joyga borgan и keldi qaytib kelmadi shu bilan uh, xafa bo'lgan bolasiga bola bola bola. zarar qilyaptida endi bolasi ham masalanдальше nima e e, qilishi mumkin edi amerikada boshqa trenerlar bor lekin baribir ham siz aytyapsizku bitta oila boshidan bitta o'zi o'rganadi shu narsaga bir marta ketdimi zaldan shunaqa bo'lib boshqa zaldan a shunaqa egoizm bo'ladi да bolada egoizm paydo bo'ladi zalda komandada egoist hech kimga keragi yo'q kimga egoist kerak брат mana hozir tortyapmiz o'tiribmiz ovqat yebda masalan egoist odam keladi hamma manga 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 masalan ishlayapmiz birga to'g'rimi nima desak qaysi hunarni olsak mayli sartarosh hmm. sartarosh xonada ishlayapmiz masalan hmm. bitta klient kirdi e, sizga o'tiraman yoki sanga o'tiraman demayapti de, soch olishga hmm. e, kim olsa oladida hmm. siz aytasiz aka manga o'tir ikkinchi hmm. klient kelsa yana siz ayta olasizmi kel manga o'tir deb yo'q boshqaa yana hmm. shuni aytsangiz boshqalar qanaqa qaraydi sizga <laughs> E u bu, bu bu olat chiqarish kerak tez bu odamdan deydi de, yo'qotish kerak deydida de. точно de. shu de. de. narsa komandada bo'ladi agar hmm. bosa, tayor, onanı, e, hmm. trener ham shunaqa bo'lsa pul uchun любой narsaga tayyor ota onani unaqasiga выгодаsiga ishlayman deyayotgan trener bo'lsa vaqti kelib borku o'sha ota ona sani hurmat qilmaydi hmm. man man bunaqa bo'lishni xohlamayman амач o'sha man, e, man pul uchun ishlamayman брат man hozir hmm. ham aytaman avvaldan ham aytib kelganman agar pul uchun ishlagan bo'lsam man boshqa joyga borib ishlardim ufcdan hmm. shunday ketdimku e, unaqa e, biznesmen o'rtoqlarim bor e, biladi что man man e, gap maqtanishda emas biznesda ham yaxshida man hmm. tilni bilaman beshta tilni bilaman okay. ruscha inglizcha hmm. tojikcha o'zbekcha hmm. e, turkchani tushunaman tu o'zbekchani tushungan odam turkchani tushunadi qozoqchani tushunadi qirg'izchani tushunadi tojikchani bilgan odam eron eronlarni tushunadi afg'onlarni tushunadida hamma tilni bilaman shu ufc ham boramizku o'rtoqlarini hmm. uglda bo'lamanku даже unaqa переводчhиk kerak emasda любой hmm. tildan любой tilga unaqa <laughs> <lü boy tlige, laughs> <lü baya, laughs> ha. hamma o'rtoqlarim biladida что hmm. işte odamlar bilan yaxshi muloqot qilaman gaplashaman и bir ikkita o'rtoqlarim biznesmenlar telefon qildi даваy biznesimga qo'shil san bosh bosh bo'lasan unday bo'lasan bunday bo'lasan manga qara dedim rahmat katta sanga dedim hmm. ufcdan ketganim bilan man sportdan ketmoqchi emasman dedim hmm. man haligacha urushmoqchiman agar urushmasam ham dedim hali siz endi primdasiz to'g'rimi hali o'ttiz birga kirdim oiz birga kir inshaalloh agar sog'lik bo'lsa urushaman agar sog'li hmm. bo'lmay qolsa ham urushmasam ham man zalda turmoqchiman hmm. boshqa biznes qilsam ham man zalda oila qilmoqchiman hmm. manda nima bo'lmagan hozir shu narsani shogirdlarimga bermoqchiman borku опыт o'sha опыtimni tajribani nimmadan o'tganimni shu hmm. oila yig'moqchiman просто hmm. так uh, urishib bunaqa yurib emas hmm. oila yeg'moqchiman shu komanda borku imperiyaday bo'lib ketsinda hmm. bir biriga aka ukaday bo'lib ketsin поддержка qilsin не только sport tomondan e, moliyaviy tomondanmi yoki hayotiy tomondanmi любой hmm. narsa тем более amerikada nima yetishmaydi shunaqa bratstvo yetishmaydi ha to'g'ri shu shunaqa Şun, bo'lsin deyman do'st topish qiyin amerikada ha shunaqa hmm. bo'lsin bir biriga hmm. ishi bormi ishini taynlab kelsin shu hmm. brati uchun hmm. mayli shu ikki yuz dollardan qolasanmi shu hmm. olloh uchun shu ukang ukangmi akang akangga olloh uchun yordam ber hmm. davolstvo дово nima san shunga yordam berdingmi sanga o'n barabar bo'lib qaytadi bo, man shu narsaga amin bo'lganman birov uchu birovga birov narsani yaxshilikka yaxshilik qilasizku qaytadi qaytadi agar miyangizda o man bu bu odamga man qilsam bu odamdan manga qaytib keladi hmm. deb agar fikr qilmasangiz shu lohd keladi deyish kerak bo'ldi keladi man o'zimga shu narsa bo'lgan bo nda bo, qancha yaxshilik qilaman endi yaxshilikni bilmagan odamga faqat yaxshilik qilavermaysizku наглый odamga endi aytmoqchiman shu odam yaxshi odamni ko'ryapsan shu odam uh, yaxshi odamni qilish kerak <yakshilei> nima qilish kerak shu yaxshilikni qilyapsanmi shu odamdan manga qiladi deb e esingdami <yakshilei> man sanga qilgandim san manga qilishing kerak debman olloh uchun qil olloh senga ming barovar qilib qaytarib beradi deb shunaqa oilani yig'ish uchun qimoqchi bo'lganda man komandani biznesmen o'rtoqlarimga man tinch qo'yinglar dedim zalimga boraman trenirovkamni дальше qilaman dedim и shu zalda biznesimni qilaman nima alhamdulillah shuncha yil urushganman ima bor otim bor otimga brend ochaman hmm. zal ochaman shunaqa e, qilib o'imni noan yaxshi ko'rgan ishim shu şu, yo'nalishda şunun... qilaman oilam bilan yuraman shu zalimda bo'lgan ukalarim bilan yuraman shunaqa bo'lib yuraveraman deb shu unaqa bilan zalga kelganda man hmm. ikki yildan beri shu ketganimdan beri zaldan chiqqanim yo'q faqat zalda zalda уже mana yig'ib oldim hamma uchinlarni bir qilib bir biriga aka ukaday bo'lib alhamdulillah shunaqa e, yaxshi ketyapti shu narsa buzilishini xohlamayman agar hmm. shu ota onalar shu ishimga kirib buzmoqchi bo'ladimi hmm. mayli o'g'lini noldan boshlaganman zo'r боец bo'lganmi hmm. mayli ketsin hmm. zo'r боyets bo'lsa ham o'ziga u zор hmm. боец bo'lgani hmm. manga zo'р боец kerak emas manga yaxshi odam kerak hmm. боецн любойn chiqar olaman alhamduilar знания bor bilim bilim hmm. bor urushganman tajriba bor, bor. Tacribe bor. menejer hmm. tomonidan bo'lsim menejment bor любой narsa bor hmm. man nima endi u o'g'limni боецmn qilganman deb o'g'limni ushlab turishim kerakmi endi man uni правилаsi bilan ishlayman deb o'g'limni ushlab o'tirish uchun ushlab turishim kerakmi yoki nima raz sanga yoqmayaptimi shu narsa mani диин yoqmayaptimi mani правилам yoqmayaptimi mayli ket man o'g'lingga iş, e, hmm. hmm. birovni ur birovni o'ldir birovni u uh, o'g'irla birovni no, yomon ish qil birovga yoki bu urus bu amerikanes bu o'zbek bu tojik buni uh, tomonnoma buni tomonnoma yeah. deb o'rgatganim yo'q olingan og'ling manga farqi yo'q san u amerikanesmi u urusmi u o'zbekmi tojikmi manga komanda kerak oila kerak man bunaqa uh, miyamda borku unaqa narsa ham yo'q millatchi borku bir xil odamlar bor rasis natsiklar borda bor bor biza o'zbeklarda ham bor tojiklarda ham bor ey u tojikmi tojiklar uchun balet qilaman o'zbekmi o'zbek uchun balet qilaman u rusmi u biz manga farqi yo'q u rusmi dog'istonlikmi amerikanikmi bilasizmi bu amerika amerikada bizada shu narsaga o'rgatadi endi hamma har xil hamma har joydan kelganu biza boshqalarni hurmat qilmaslikka haqqimiz yo'qda endi shundaq nima qrasa sportda sport, sport unaqasida borku yo'nalishida mm -hmm. mm -hmm. natsiya yo'q mm -hmm. sportda hamma sportsmen natsiya bitta sportsmen tamom mm -hmm. san боец tamom shu natsiyasiu u farqi yo'q mani e, zalimda любой natsiya bor manga farqi yo'q qanaqa natsiya u самый главный mm -hmm. oila bo'lsin tamom братство bo'lsin mm -hmm. bir biriga ino bo'lsin bir birini поддержка qilsin E, bir biri uchun turib bersin e, aka uka bo'lsin a bu любител bu nima bu sport ertaga olamiz ketamizda hmm. bitta sport uchun nima bir birini go'shtni yeyishi kerakmi bir biri bilan yomon bo'lish kerakmi mana o'zi shu e, ota onasini e, nasb nas borku e, nas shunaqa dey, deyiladimi nafs ha nafis, nafis. nafs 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 uchun bitta komandadan uzoq ketdida masalan hozir boshqa komandaga borgan mani planim nima uchinilarmni man kikboksyor bo'lmaydi baribir may hmm. kikboks o'rgataman hmm. haftada bir marta mma e, wrestling o'tamiz mma kurash hmm. ularni e, baza berish kerakda hmm. yosh bolalarga baza berish kerak чтоб будуще mmaga o'tish uchun hmm. baza bo'lmasa mmaga o'tish qiyin hozir hmm. yosh bolaga mmani o'rgataman deb o'rgatsangiz u kallasida borku kasha bo'lib ketadi hmm. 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 bitta sportdan ketadi ha hmm. mayli shu ma, baribir amerikada o'n sakkizga kirmaguncha mma urushish mumkin emas любитель bo'lsa ham mma urushish mumkin emas bizada mumkin snгda hozi chempionat mirlar bo'lyapti yevropada hmm. ham mumkin mumkin urush yosh bolalarga ham lekin amerikada mumkin emas mani shogirdlarim o'n olti yoshida mma urushgan man ularga xat qilib berganman ular ufc ufc bоslar bilan sparring qilishadi deb o'n olti yoshligidan urushib yuradi man hmm. nima qilmoqchiman yoshlarni maydaligidan baza bermoqchiman kiboksni hmm. strayker lekin barba mma barьба защищаться qilish parterda ham ishlash hmm. o'rgataman bir kun haftada чтобы hmm. bilimi bo'lsin nima hmm. lekin greplingga ham olib boraman e, musobaqaga kikboksga ham olib boraman opt olsin debda de. hmm. keyin katta bo'lsangham nimaga olib boraman u ketgan uchinigim qaysi zalga boradi o'zi hmm. kikboks zalga boradimi ota onasi bu narsani tushunmaydi bu narsa o'g'ling o'n olti o'n sakkizga kirib kikboksda budishyo bu qanaqa bu hmm. achinarli bo'lishidan bo, qat'iy nazar man amerikaga kelib kikboksyor bo'lib ketganman achinarli bo'ladimi yo'qmi uzr so'rayman muaytaychilar kikbokschilar hammadan uzr so'rayman man o'zim kikboksdan kelganman bu dush yo bu finans jihatdan aytyapsizmi finans jihatdan finans birinchidan finans ikkinchidan eng top gloriyada urushgansiz ha o'shanda ham lekin alex prera ufc chempioni bo'ldi man gloriyadan urishganman mmaga o'tganlarni hozir sanayapmanda edimi overing overin overin u даvнo o'tgan si ular vaqti yaxshi edi итог yana kim anvar akam boynazarov nimaga mma ga o'tdi nimaga nima sabab ufc bilan kontrakt qildilarmi o'sha yo'q kontender Yo. serisda urushdi keyin uh, bo'lmay qoldi bo'ladi inshaalloh man ishonaman что bo'ladi shu odam mehnatkash odam avarakam perera giga chikadze ko'p kikboksyorlar nimaga o'tyapti finansoviy tomondan birinchisi bu ikkinchisi feym obro' mashhurlik mashhurlik yo'q kikboksyor qani kikboksda mingta boy yuting chiqadi rekordi ikki yuz ikki yuzta boy urishgan hech kim bilmaydi qaysi teshikdan hmm, hmm, hey, chiqdi hmm. hmm. bu deydida mmmada beshta boy yuting profda hamma biladi уже sizni shuning uchun man uchiniklarimga aytaman ey manga quloq sol kikboks krepling qilyapmizku hozi konsentratsiya bu narsaga ko'p berma bu опыт uchun hozir uchii bor aka mani jangga qo'ying deydi bizani o'zbeklarda qo'rqmaydi hmm. hmm. dух borda million дух yes. s tayyor e любоy bilan urushaman man bilaman san люboy bilan urushasan man bilaman san bizani bilaman duх bor bizanikilarda lekin man ko'ryapman san tayyor emassan sani nima qilaman u yoqqa olib chiqib go'shtdek qo'yib to'g'rimi man aytaman tayyorlan ey man urushaman miyamni tich qilaveradi keyin aytaman hozir to'xta deyman bironta kikboks jang topaman kikboksga endi опасный emaskuда unchalik опс emas mm shlem ham kiyadi hozir to'xta deyman shunday turaman turaman sal chalqatoq kikboks yo'q yo'q kikboks jang izlayman shunday jang urishasanmi ha aka urishaman ketdik deyman kiboksga bitursadi tayyormisan yo'q aka tayyor emas ekan man nima degan edim aytdimmi sanga tamom mani quloq sol bo'ldi tayyor bo'lsang man aytaman brat tayyorsan deyman urushasan man sani pastga urganim hmm. yo'q yoki san urusholmaysan deganim yo'q yoki san urushishga дuхing yo'q deganim yo'q hmm. lekin umniy bo'lish kerak bu sportda как как biznes olib borish kerak bu sportni не только man bilaman san любой bilan urushasan любой bilan tashlashasan lekin san chiqib yutqazsang u sani orqaga tortadi bu narsa birinchidan мотивационный san уже mentalni buzilasan san san aytasan ey man man bo'lmasa yeah. e, bu sportda uzoqga bormayman e, hmm. любой kishi uzoqga boradi agar mehnatni qilsa no. bu sportda bu bu sportda unaqa yo'q e, talant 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 bir процент talant to'qson to'qqiz foiz hard work deyishadiku hmm. mehnat mehnat pat, pat, pat. mehnat qattiq mehnat bilan любой joyga chiqib qattiq mehnat ishonch olloh hmm. sanga beradi sandan harakat ollohdan baraka Hmm. san harakat qilsang bo'ladi agar hozir boyga chiqib yutqazib q ikkita uchta boyni yutqazib qo'ysa uydagilari ham aytadi не только o'zi uydagilari atrofidagilar aytadi e qo'y hmm. bu narsa sen uchun emas deydida nima kerak bu gapni eshitish motivatsiyang yo'qolishi shuning uchun kop ko'plarga aytaman agar trenerlaring sizlar tayyor tayyor emas emassizlar desa лучше trenerga quloq solinglar tamom harakating bo'lsa ko'rsa trenering san o'zgaryapsan san mehnat qilyapsan ko'ryapti что zalda yaxshi yaxshi natija qilyapsan olib chiqadi man xursand bo'lamanku bironta shogirdim yutsa e, baland choqqilarga chiqsa nimaga xursand bo'lmayman u e, mani mani unaqam u mani гордост u bizani shanimizni ko'taradi vatan shanini ko'taradi birinchidan o'zini vatanini shanini ko'taradi qaysi davlatdan bo'lgani bilan qat'iy nazar hmm. oilasini shanini ko'taradi birov yoshlarga namuna bo'ladi hmm. pluslari ko'p shuning uchun quloq sol bo'ladi hammasi hmm. birinchidan man aytaman san namuna bo'lishing kerak yoshlarga o'zim harakat qilaman namuna bo'lishga yoshlarga hmm. yoshlarga namuna bo'lishga и qalay desam любой endi любой odamda xatoligi bor hmm. harakat qilaman shu xatoliklarni qilmaslikka как как не только как боец hmm. как как e, личность как unaqa как e, odam да hmm. harakat qilaman shu o'zimni xatoyimni xatoyimni qilamanmi o'zim biladi olloh biladi hmm. ko'rsatmaslikka shu yoshlarga yoşla, hmm. gapirishlarimni ba'zi vaqtlar unaqa qilaman gapirishlarimga e, e'tibor hmm. beramanda man shu shogirdimni ota onasiga ham e, e, emotsioнalны unaqa qilib baqirib yuborganim uchun o'zimni o'zim aytgandim shu e, shuqilig'imni noto'g'ri qilib qo'ydim mожет boshqa bolalar ko'rgani uchun o'zizni ustizda işte. ishlaysizda ha да ishlayman lekin u vaqtda e, qiyin edida tort tomondan mani u yerda o'ttiz kishi o'ttiz besh kishi o'zi mana shu siz trener shunaqa gaplarni aytyapsiz как идеальный тренерda bu bu narsa o'ziz opitsingizdan olganmiz yoi masalan o'sha bironta trenerlar o'zigizni o'sha er o'rganganmizi shu yo'q o'zimni hayoti hayotim shu sportda qanaqa bo'lganman nima bo'lgan manga nima yetishmagan nima bo'lgan manda qanaqa hmm. ситуациalar bo'lgan bir xil odamlardan o'rganganman hmm. ko'rib ularni xatosini o'zimni xatoyimdan hmm. o'rganganman hmm. yoki o'zimga shu foydali bo'lgan narsani o'rgangandanman hayotdan hali hmm. ko'p narsani o'rganaman inshaalloh hmm, yeah. ko'p даже hozir o'rganaman borku ohilarim ishlaydi ey manga quloq sol deyman даже sani boyingdan man o'rganaman san urushasan man o'rganaman hmm, yeah. san xatoni qilasan shu xatoyingni ko'raman nima qilsa bo'lardi shu vaqtda deb o'zim o'rganaman sani jangingdan bu e, bir xil ufc ufcb yoki bir xil jangchilar bor e, amerikada mentalitet boshqacha даже hmm. ufc chempioni bo'lganku bo'y odamdan o'rganadi man frankidan o'rganganman shu narsani frank fraenki edgard Edgar. hmm. komandamizni kapitani edi u chempion ufc uchtaveda urishgan shunday hmm. kelardi sparingdan keyin biza bo'lmasa uni levelga chiqish uchun u nechchi Fame yildan beri hollofayanda shunday kelardi брат nima xatoyin bor hmm. man ko'rganman xatosini aytishga uyalamanda bir birimizga aytamiz boshqa bolalar bilan frenki shu narsani qilyapmiz xatosi bor sali deb endi g'iybatcha borku g'iybat og'ziga aytishga uyolaman chunki legenda u uni oldiga kelib sani xatoing bu desa pishdi bu yerdan deydida keyin o ham to'g'ri tushunsa kerakda sizdan so'ryapti man bilmasdimku bu narsani endi man bilmagan man shu narsani ana shu narsani frenkidan o'rganganman shu haa hamblda shunday kelardi oldimga brat nima xatoying bor mana bu mana bu vaqtda bunaqa qilyapsan deganimda de, nima qilsa bo'lardi derardida de. voh hmm. derardim hmm. keyin aytardimku bo'ldi bo'ldi rahmat deb ketardida de. и hmm. ishlardi shu narsani hmm. ustidan voy deyman maha mлодец oddiyligini qarang hmm. e, ko'ramanku shunaqa xursand bo'lardim shu bolani ko'rsam как будто hmm. e, o'zimni akamdek unaqa qilamanda shu bolani bo'lmasa man u odam bilan ko'pdan beri e, tanimiyman qancha bo'lgan bo'lsa kerak besh olti yil bo'lgan bo'lsa kerak u hmm. amerikaneц man o'zbekistonda bosh o'dirganingizni ko'rgandim <laughs> e, oilasi bilan taklif qilgandim ko'ramanku juda unaqa bo'lamanda shu odamni hmm. ko'rsam o'zini tushlari ddiylig <laughs> oddiyliki o'ziga tortadida yo juda unaqa hmm. bola hambul bolada yeah. shundan o'rganganmiz o'rganganyodiku ha <laughs> juda даеo berib yubordim <laughs> chali <degen> beri ham b <laughs> <to goge. gülüyor> keyin so'rayman xotindan e, so'raymanda endi ularni oilasi bilan yaxshidaman gaplashib mm -hmm. turamiz keyin aytaman ey qanday bo'ldi qachonmi yana bizani taklif <laughs> taklif qilasan deydida de, <laughs> juda xursand bo'ludi shuning uchun shogirdlarimga e, ham aytaman sizlar urushgan vaqtlaring man o'rganaman men urushgan vaqtim sizlar e, o'rganasizlar nima xato qilganman ufcda urushib yurgan vaqtim shu shogirdlarimni uglimga qo'ymaganligimgada juda hmm. katta оpыt olardida endi именно hay... o'zi ko'rardi o'zi ko'rardi la... bilardi katta arenada man sborlarga borib urushan sparing qilamanku boshqa ufc bysl bilan yoki известный боецlar bilan chempionlar bilan keyin zalga kelib o'zimni shogirdlarim bilan sparing qilamanku ularni hech kam joyi yo'q shuni hmm. aytamanku hayron qoladi <laughs> o'i kulib ketadida d aldayotgandek unaqa qiladimi hmm. ishon ishonis ey manga qara deyman ishon o'zingga o'zingga ishon man yolg'on aytmayapman senga sanga sani li yaxshi bazang yaxshi bo'ladi просто sabr qilishing kerak hozir nali haqida gapirdingiz bilim bu o'sha trenirovkadan tashqari bolalaringizga yana kitob o'qish berasizmi shunaqa заданияlari yo'q endi u заданияni bir yarim soatda ikki soatda qanaqa задания berasiz yo'q y yo'q uyga uyga borgandami yoki shu narsaga chunki fight iq juda ham muhim narsada faqat u narsani endi qalay e, desam uni uydagilarida de, man hmm. aytaman man man shogirdlarim bor Uh, yonimda yurayotgan uh, endi боецlar borku уже hmm. ular man bilan не только zalda hmm. ular man bilan hayotda ham yuradi hmm. birga yuramiz machidga birga boramiz juma kunlari hmm. abedga birga boramiz ужинga birga boramiz har hmm. shanba kunlar trenirovkadan keyin ufc bo'ladiku qolamiz hmm. yigirma kishi o'n besh kishi zalga bronma zakaz qilib zalda ko'rib yeb o'tirib hmm. hammamiz janglarni unaqa qilamiz analiz qilamiz hmm, kim nima xato qildi hmm. mana mana shu narsa zo'r mana shu боец zo'r ekan shu qilig'i zo'r ekan давай hmm. shuni yeah. отработка qilamiz deb gaplashib o'tiramiz o'sha hmm. shogirdlarim mani ukalarimday ularga aytaman masalan biron narsani noto'g'ri qildimi ey manga qara deyman ma man o'zim ham ko'p kitob o'qimayman chunki to'g'risini aytaman unaqa yo'q sabr yo'q qimirlayman man ham o'zi kitob o'qimayman audio book eshitaman audio işte, book man eshitaman ko'proq ko'proq diniy narsalarni eshitaman chunki borku agar shu qur'onni bilsangiz borku to'g'ri hamma kitobni bilasiz hamma kitobni bilasiz qur'onni bilgan odam unga hayotda hech narsa kerak emas boshqa to'ppa sunna bilan yashasangiz boshqa narsa kerak emas endi man bu narsani aytganim man bilaman deganimemas endi eshitaman shunday hayotda bunday qarayman subhanalloh deymanda endi bu aytgan gaplar bir yarim ming yil oldin olloh aytgan bu gaplarni endi hayotda ishlatasizku shu narsani shunaqa katta yordam beradi u chinilarimga ham shogirdlarimga ham aytamanda endi boshqa kitoblarni o'qimayman man bilmayman endi biron nima qiladiku manga qara uka deyman shunaqa shunaqa qil mana buni ko'r qara nima bu deb aytamanda endi ular mani ko'rsa manga aytadi xatoyimnida bitta shogirdim bor Uyem, yakşi, u ham молоdesda yaxshi u боец emasu hali endi komandada yuradi активный bolada yaxshi ko'raman shu bolani juda hambil bola ko'p u ham ko'p kitob o'qiydi ko'p narsani biladi mandan yosh yigirmaga o'n to'qqizga kirgan u safar bitta odam keldi endi bizada qanaqa ko'rishadi ko'rishamizu hmm. ikkala bilan bunday qilamizku shunday hmm. keldiyu odam man stolni bu tomonda turibman odam u tomonda turibdida assalomu alaykum dedi qo'limni berdimu endi kalla bilan bunday qilmoqchi edim u odam boshqa joyga qaradiyu man bunday qildimda endi poklonday bo'ldida endi u odam ketdiyu shogirdim aka e, bunaqa narsani qilmang dedida de. hmm. nimani dedim poklon qilish mumkin emas odamga dedida birovni vazishat qilish mumkin emas ollohdan tashqari dedida shunday aytdimu maha yaxshisan dedi malades xatomni ayting lekin man u ma'noda emas u ma'noda qilmoqchi emas edi yeah. u odam bilan dedi kallaga kalla urishamiz dedi u <laughs> <laughs> odam ko'rmay qoldi dedi shunaqa de. bo'lib qoldi dedim e uzr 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 akau yo'q yo'q uzr so'rama dedim malades то manga kelib ayting hmm. biza bir birimizni nars bilarha <laughs> biladi man xursand bo'ldim xatoyimizni bir birimizga aytishimiz kerak dedim не de. только Iı, bu tomondan hayotiy tomondan ham sport tomondan ham bir agar san manga xatoyingni aytsang man sandan xafa bo'lmayman man sandan xafa bo'lmayman bu ham o'sha oddiylikd ha oddiylik mm. masalan kecha trenirovka qilamiz bitta uchnigim bor chechnyadanda ves mm. sal kattaroq kallasi ham sal pal pastroq mm. <laughs> ishlaydida <Osgayme> o'ziga ham aytaman <mamugayme>. man bu gapni <laughs> atrabotkкa qilyapmiz защитаdan ishlashda endi zashtadan ishlash endi mani planim zashtadan ishlaymiz hmm. keyin boshqa narsaga o'tib ketamizda ishlayapmizu отработкаni qilyapmiz shu narsani aytdim manga aytyaptiku zashtani hammani oldida hmm. ves klassni to'xtatib zashtani e, bunday qilish emas bunday qo'yish deyapti men <laughs> qaradim indamadim <laughs> endi o'zi bildi что не то ish qildi vesi ham katta bir bir yuz yigirma poundmi Hmm. ihaa urib qo'ysa yi'ilib qo'yadi mani hmm. любитель bo'lsa hamda na, na, na bilimi ko'p bo'lmasa ham kuchi kattada hmm. katta keyin kuchli yomon qaradimu manga farqi yo'qda kattami u hmm. maydami u diili disiplinam. hmm. bolalarni oldida işte, hech nima demadim keyin trenirovka ta bo'ldi san nimai manga o'rgatyapsan dedim keyin boshqa narsaga o'tib keldik hmm. bildida o'zi nima hmm. nima o'zi man o'shani защитаni man o'rgatganman unga yeah. o'zini борец борец deydi dey de, бarbani bilmaydida uncha o'ziga mm ham aytgan aytaman ey man борец emasman lekin sandan ko'proq bilaman san qanaqa борец deyman man, man mm -hmm. rossiyada ikkinchi o'rinni deydi de. prикол qilaman ustidan mm -hmm. e, keyin trenirovka e, tamom bo'ldiyu keldiyu uzr so'rayapti man bildim что noto'g'ri qildim manga qara deyman yo agar bilding man xatoni qildimmi ma? lekin ves zamon man to'xtatib mm. mani xato qilyapsan deb aytish kerak emas mm. lekin man u yerda xato qilmadim mm. biza boshqa narsaga o'ib mani planim boshqa narsa edi mm. deb san bilmadingku mani planim nima edi deb boshqa narsaga mm. transfer qilib ketdikku bu bu, bu shadan belga o'tib ketishni boshqa narsani mm. man plan qilgandimku san birinchi ko'r dedim nimani mm. de, qilyapman keyin o'zing ha o'zim bildim deyapti de. mm. lekin даже xato qilsam ham san hammani oldida klassni to'xtatib trenerni xatosini hammani oldida aytish dedim yomon narsa bu agar san xato qilsang masalan agar trenirovka bo'yicha xato qilsang dedim ma munkun, ma <coughs> ma <coughs> ma qusam, aitt, man aytishim mumkin chunki man sani trenering man hammani oldida aytsam hamma ko'rsin чтоб ular ham bu xatoni qilmasin agar man xato qilsam лучше o'zimga kelib ayt и sanman man bu xatoni qilmay bu, bu safar <coughs> man sanga aytmayman ey man e, ma sandan yaxshiroq bilaman deb o yaxshi ha zo'r narsa ekan deb aytaman dedim bu narsa yo, yo, <coughs> yomon joyi yo'q yoki bu narsani bu narsa mani pastga solmaydi dedim что <coughs> san mani xatomni aytganing man нормально tushunaman bu narsani lekin hammani oldida tarbiyalab qo'ydingizda aytish yomon narsa ha uzr uzr dedi bo'ldi tamom shu bilan unaqa bo'ldi manga bir <coughs> narsa juda ham qiziq edi ali abdul aziz bilan Kana kaptanışken siz ne o <laughs> cüdeyim kop uh, bizden adamla bulan ano kantra kılardı kana... Ali Abdulaziz uh, inde uh, şu East Coast uh, şu zalda kim Frankie, hmm. Marlon Moraes, Franki Abdul uh, Aa, Ali şu Abdulaziz. Şu zalmızdan kim ede? Frankie Edgar Zabit, Magame Timur Valiev, Said Nur Magame uh, Askar Askarov uh, şu zalmızda kim Marlon Moraes, hmm. Eddie Alvarez, Edison Bar. edisonni emas shu hammani unaqa a emas shu zalimizda kim ufc boyeslar ko'p hmm. bor ediku hammani hmm. menejeri ali ali trenerimiz mark henri bilan yaxshi hmm. e, ufc mani izlagan vaqti kim biladi shu odamni degan и hmm. e, ali birdan qaragan общий круг shu hmm. zaldan i e, mark henriga e telefon qilgan yani, bilasanmi bu odamni hmm. bu jangchini taniysanmi yaxshi <yakşı> jangchimi hmm. sparringlarni jo kimlar bilan sparring qiladi deb so'raydida surishtiradi hmm. ufc o'zini surishtiradi chunki mani ufc predlагат qilgan vaqti mani rekordim uchu bir edi uchu bir boyet nevozmожно ufca kirish lekin prof rekordim o'n oltiyu uch edi kikboks и hmm. chеmпиоn e мира chempion osiyo chempioni siz uz o'zbekistonda bo'lgansiz to'g'rimi osiyo chempioni o'zbekistonda bo'lgan jahon chempioni ham jahon chempioni yo'q jahon chempioni ikki ming o'n uch amerikadan hmm. bo'lganman hmm. amerikadan gretsiyaga borganman ikkita divizionga chempion мир bo'lganman hmm. kikboksdan и full kontaktdan ikki hmm. e, ming o'n ikkinchi yil mmada chempionat mirida ikkinchi o'rin olganman finalda hmm. finalgacha borganman shularni biladi ular vikipediyada chiqqan hammasini hmm. yeah. biladiyu lekin yana surishtirish uchun telefon qiladida uchu bir rekord bilan qanaqa hmm. qilib и telefon qilgan markenriga mar enri aytgan franki bilan qiladi temur valiyev bilan qiladi marlum bilan ular bilan yaxshi urushadi deb tushuntirib bergan и keyin telefon qildi e, manga telefon sms yozdi shu sms ketdi shu bilan menejerim ali abdulaziz ali abdulazizni man birinchi marta nimada ko'rgandim Uh, ko'rganim ko'rganimdapman uzrbil tanishni boshlaganim uh, o'sha konor magregor ali abdullaziga tashlanib qoladi press konferensiyaga e. ali abdullaziz kim keyin qarasam agar u akasi uh, nima uh, menejeri ekan habibni juda judayam ko'p uh, usmannikini ham ham hamham judayam ko'p e, faytrla manimcha yolg'on bo'lmasa bir besh yuzta bayeti borda wow. besh yuzta bоetsi bor menejmentda uh, kelajakda hozir masalan aytyapsiz yana xudo xohlasa nimaga bir ikkita jang qilib yana a chiqaman o'shanga ikkita bir ikkita jangni qayerda qilmoqchisiz belatordami qayerda planim bo'yicha belator edi aliga ham yozdim ali belator dedim u aytdi davay bitta boy qil dedi bitta jang qil dedi bitta jangingdan keyin man yaxshi oylik chiqarib chiqarib beraman sanga belator bilan gaplashib hmm. yaxshi yaxshi gonorar chiqarib beraman sanga dedida bitta jang belator bilan ham aloqasi yaxshi ekan ha belater belator bilan e, man ham yomon emasman hamma taniydi mani belaterda belatorda ko'pisi taniydi endi cчерез menejer chiqasizku и ali e, sерьезный meneдjerda ular bilan нормальны hmm. oylik chiqarib beradida alini aytganini qiladi и hmm. e, aytdiki agar yaxshi oylik olmoqchi bo'lsang bitta jang qilib bitta vыigrish qilib belaterga kelsang yaxshi bo'lardi dedi как раз sani vesingni qilmoqchi dedida shu hmm. bilan belaterni pfl sotib oldiku hozir mani vesim hmm. yo'q pflda yo piflda yo mani vesim pfl man to'g'risini aytsam bilmas ekanman belater bo'lmaydimi bul, boshqa sовместны bo'ladi birgalikda совместны bo'ladi endi endi xudo biladi nima bo'ladi e, planim bilasizmi agar может быть pfl agar e, meni beshimda gran pri qilib qolsa bir million dollarga hmm. endi urishaman nimaga yo'q bir million dollarga kim urushmaydi e, urushaman agar bo'lmasa biron prомоуsшnda urushib mana e, anvar akam urushdiku bir ikkita urushib ikkita uchta urushib и keyin e, alini oziiham o'ziham aytgan manga e, matchmaker ham aytgan manga agar urush e, qaytib olamiz sani проблема yo'q вообще и man o'ylamayman uh, что проблема bo'ladi ikkita uchta urushib qaytib kelsa bo'ladi bu unaqa muammo bumas muammo jarohatni yaxshi qilib qaytib kelish urushish hammasi yaxshi bo'lsad и нормальный bo'lib ketadi deb o'ylaymanда man nimani ko'rgandim uh, medison square gardenda uh, sizni rasmingiz uh, fedorni kardida urishgansiz ha ha o'shanda o'zingiz ko'rib mazza qildingizmi ha qanaqa <laughs> vaxtla... bo'ldi <laughs> lekin birinchi uzr uh, gap yo'q mjm grambu hamma biladi muhammad ali urushgan joyda joyd sizni rasmingiz уже u <laughs> vaqt turganda uje man uchun нормальный bo'lganda chunki ужe gloryda ham urushganimda bo'lgandi gloriyda hamdha yeah. medisinda urshgandimda uh, uh, medisinda rasmlarim chiquvdi unaqa medin ko' oldin hamma tanishlarim rasmni rasmga olib jo'natganda vashe vahе eмоsinalный vaqtlar edi u vaqtlar hozir endi qalay desam e, medisinda qo'yadimi любой y qayerda qo'ysa ham planda bu narsa yo'qda fame faym hmm. emasmi manто o'zim uchun o'zim yeah. uchun chiqib e, urishib доказать qilmoqchiman birinchidan urushishni yaxshi ko'raman hmm. любой uh, sportsmen mani tushunadi ho'zir aytgan gapimni urushni yaxshi ko'ramanda urushishni yaxshi ko'raman trenirovka qilishni yaxshi ko'raman uh, faqat shu atmosferada yurishni yaxshi ko'raman shu uchun urushmoqchiman siz rasmlaringizda ko'raman nima qilasiz ani uh, juu jitsu i b j j tak qilib qo'yasizda aslida bu boshqa boshqa ekan to'g'rimi yo'q bitta narsani braziliyin jyu jitsu bi ja j shu narsaku braziliyin jiu jitsu bjj да o'tgan safar bitta boshqa bitta nimani расшифровка да u bjj j uh, men o'yladim boshqa narsa deb shunga uh, farqi bormi demoqchi edim bu narsa farqi nima bilasizmi nimani farqi bor mma grepling bilan jiu jitsoni farqi bor mm. uh, erkin kurash bilan mma kurashni farqi bor mm. farqi juda katta stoykani farqi bor dediz eh? stoykani ham farqi bor mm. kikboks stoykasi bilan mma sтойka farqi bor mma kiboks emas mma kurash emas mma jyu jitso emas mm. вообще boshqa u boshqa narsa mm. straykingi ham boshqa kurashi ham boshqa jyijitosi ham boshqa farqi juda katta endi baza bo'lsa o'rganib ketish osonroq да uh, yana bir narsa qiziq pop mmmaga qanaday qaraysizia ilo mask bilan mark tuker bergan shu urushaman deba yuryaptiku bir ikki marta ko'rganman e, pop mmani to'g'risini aytsam qiziqishham yo'q ko'rmayman ham chunki u yerda chiqayotgan odamlar e, yosh pokoleniyaga нормальный namuna bo'la olmaydi hmm. yo, ma, bilasizmi yo'q man bilmayman может bir xil odamlar mani noto'g'ri tushunishi rosana shou biznesda no. u shou biznes endi biznes uchun pul pul uchun любой narsa qiladi любой gap gapiradi mm. bu sport mojеt mani mentalitetim to'g'ri kelmaydi mm. lekin bizaga to'g'ri kelmaydi masalan musulmon musulmon odamga to'g'ri kelmaydi bu narsa no. e, mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi пreдstavить mm. qiling bironta o'zbek chiqib so'kib gapirsa kim uni pоддержка qiladi lekin oxirgi paytlar bu narsa olyapti lekin к сожалению yeah. e, biza tomonlardan chiqyaptiyu lekin bu narsani man rossiyada вообще audida chiqqan bilasizmi bir birini press konferensiyaga urib tashlayapti bor u страшно musht bilan uryapti bir birini şey bir -bir endi amerikada lekin e, shu narsa yo'q hali ham xudoga shukur biznes tomondan biznes tomondan e, boyni sotish uchun qilinadi piar man bir xil shogirdlarim bor o'zini stili borda qanday desam hmm. o'zini stili bor masalan sochini stili bor o'zini e, tutishlari borda bunday hmm. ko'raman agar bizaga to'g'ri kelmayotgan narsa bo'lsa bu hmm. aytaman uka sal noto'g'ri ko'rinyapti lekin to'g'risini aytsam deymanda endi u hmm. o'zingni unaqangiu lekin bilmayman bizani unaqada to'g'ri kelmaydi bu narsa deb aytamanda yana ana u narsa man uchun qiziq edi ko'pchilikchn ko'pchilik uchun ham qiziq bu narsa siz siz uchun idealniy jangdan oldin qancha vaqt tayyorgarlik kerak siz uchun masalan kemp deydiyu bizada amerikada kemp deydi o'sha qanaqa kemp qancha vaqt kerak ikki oy ikki oy ikki oy ikki oy zo'r kemp bo'ladi ikki oy zo'r kemp bo'ladi chunki ikki oyni bir oyi trenirovkaga o'tsa чисто sapernik uchun tayyorlanish o'tsa o'tsaи ikki oy emas даже olti hafta bir yarim oy bir yarim oy чисто tayyorgarlikka o'tsa и ikki haftasi весогонкаgada ikki hafta vесогонкaga endi vesagonka vaqtida unaqa qattiq trenrovka qilmaysizda faqat ves tashlash uchun yugurasiz kardio bo'lsa kerak kerakqattiq emasu lekin normalniy qilish kerak baribir ham endi borku bu narsani боецa o'zi aytgan gapini tushunadi bu narsani lekin haligacha ko'p e, trenerlarimiz e, masalan man ham tushunmasdim mm. oxirgi oh, boyimdan bildim bu narsani mm. e, endi hamma hamma bоеslarni o'zini padxodi bor hammaga mm. har mm. xil bir xil boyetslarga vesagonka vaqti ko'proq dam olish unaqa mm. badani olmaydi bu narsani masalan mm. bir xil odamlarni кrоvaобращени boshqacha badani semiz bir xillar bo'yi uzun bir xillar bo'yi kalta jigari hmm. e, boshqacha tuzilishi boshqalarni jigari boshqacha tuzilishi qoni boshqacha aylanadi hmm. vesagonka vaqti o'zini his qilishi boshqacha bo'ladi man uchun masalan hmm. man uchun vesagonka vaqtim hmm. faqat unaqa turishim kerak aktiv aktiv hmm. ertalab kechqurun trenirovka qilishim kerak qattiq bo'lmasa ham jangimgacha trenirovka qilib turishim kerakman eman qilmasam borku как будто e, e moshinni yog'ini solmaysiz e, motor ishlamay qoladi shunaqa bo'lib qolaman unaqa trenirovka qilmasam yotgim kelmaydi charchashim hmm. kerakda man shunaqa bo'lishim kerak a vesim zo'r ketadi meni vesaa vaqtim e, ufcp unaqa qiladi ufcpi degani ufc performance institut ufcni hmm. instituti bor u yerga borasiz badaningizni tekshiradi hmm. badaningiz vesagonka vaqti zo'rmi hmm. yomonmi aytadi qaysi vesda yaxshisiz badaningiz to'g'ri keladi mani unaqa qilganda tekshirganda badanim uxlagan vaqtim ves, ves tashlarkanman hmm. vesim yomon zo'r tushadi maniki alhamdulillah e ves ham tez olaman vesim ham tez tushadi maniki shunaqa hmm. badan ekan to'qson besh foiz odamlarda unaqa emas ekan mani badanim shunaqa ekan uxlaysiz uh ves -huh. ketadi hammada ketadi maniki ko'proq ketar ekan hmm. maniki просто yurgan vaqtim ham o'zim ham sezamanda hmm. bir haftada man спокойно vesim tushib ketishi mumkin dietani saliq qilsam hmm. shunsi yaxshi manda и e bir xil odamlar bor vesgoнка vaqti mani o'rtoqlarim bor vesagonka vaqti bir bir hafta ular тренировка qilmaydi вообще чисто диетani ushlaydi правильный питаться qilib ufc e, unaqanilani e, e, oti nima eydi dietologlarni quloq hisob shunaqa ves qiladi <shun> a manga bu to'g'ri kelmaydi Ma man oxirgi boyimda mani o'rtog'im ey treнировка qilma san unaqa san hozir vesagonkadasan deb ushlab o'tirdiku hmm. bir hafta man trenirovka qilmadimda hmm. kechqurun qilmasdim e, kerak emas sanga deb o'zimni yomon his qildim hmm. uxlolmayman uh, kechqurun keyin ertalabga yaqin uxlayman уже hmm. rejim buzildi rejim buzildi o'zimni his qilishim boshqacha bo'ldi hmm. kechasi uxlolmayman kunduzi uxlagim keladi и e, kelib kelib oxiriga jangdan bir kun oldin bildikki ertalab urisharkanman hmm. kechasi bilan uxlolmayman va ertalab uxlagim keladi jangdan oldin endi bilmayman ufc buni yo'qmi kofe ichish mumkin emasda jangdan oldin o'sha ufcemasman kosa korversin man nima qilardim ayse kofe borku tig'ini ko'p kofe ichamanda shunday unaqaga tiqardim under armer unaqasi borku butilkasi ichida ko'rinmaydi nima borligi kofeni qo'yardim sumkamga tiqardim shunday kelardim jangimdan bir yarim soat oldin shunday kofeni ichardim zo'r hmm. yordam beradida manga u каk stimulyatorda mumkin emasda bilmayman nimaga mumkin suvdan boshqa shu ufc nima beradiku shundan hmm. boshqa hech narsa mumkin emas usada tekshiradiyu fayhterlarni qancha xohlagan vaqt tekshiradimi qanaqa ula? tekshiradi ular xohlagan vaqtda tekshiradi uyizga keladi nimangiz an analizlaringizni oladi to'g'rimi qon oladimi yo unaqa tualetga borib oladi lekin lюой vaqtklishi qonim qonimni ham olganman ikki marta ko'p chempionlarni faqat qondan oladi manimcha qondan ko'p narsalar chiqadida shuning uchun oladi jangdan oldin rejimiz bo'ladiku o'shanda hmm. uh, siz ertalab uh, uh, anavi kechqurun vaqtli yotishingiz kerakmi yoki okay? ha vaqtli yotish uh, kerak lekin stresslar bilan anavi qiyin bo'lmaydimi qanaqa stress masalan jangdan oldin напряжение bo'ladiku даvleniya hey, e yo'g'e hey. manyo sportsmen bolalar tushunadi mani jangga ketamizku как будто праздникka borganday boramiz yo'g'i o'g' hau любой prbes tushunadi mani man hozir aytgan gapimni no любой tushunadi borku man no. man bir oyligimni jangimdan olgankuman ishladimmi man hmm. deyman ishladim man, no. chunki yaxshi ko'rgan ishingiz bu Hmm. bo'ladi stress emas u lekin ufcda manda ko'p stress bo'lgan hmm, stressda yurganman hmm. birinchi janglarim bunaqa bo'lgan ufcni ko'p slishkom unaqa olardimda man как hmm. e, dream borku hmm. ertakdek hmm. слишком серьез воспринимат qilardimda hmm. unaqa qilish kerak emas чисто hmm. boshqa jang qanaqa shunaqa jang olish kerak tamom <laughs> ana bu o'zi ufc ni... masalan o'zbekistondan ko'pchilik kelmoqchid ufcga hmm. faqat harakat qiladi ko'pchilik o'zi aniq kriteriyasi yo'qa nimaga qarab bo'ladi aniq kriteriyasi masalan bor qanaqalari birinchidan jangingizga qaraydi hmm. birinchi narsasi qanaqa hmm. jang qilasiz hmm. stil jangiz hmm. e, baza hmm. ikkinchi tanish ham bor u narsaga e, lekin zo'r zo'r jangchi bo'lganingiz hmm. bilan e, tanish ko'p rol o'ynamaydi yeah, man uh, siz o'sha uh, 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 zaldan yo nimalardan ko'rib mana bu bola zo'r deb как uh, uh, ton ндацsiya yeah. qilish so endi qaysi проoushnda urushganingiz yeah. nima qaysi bayes bilan urushganingiz shu mm. ikkinchisi uh, amerikada bo'lishi kerak borku mm. birinchisi osonroq bo'ladi osonroq bo'ladi chunki amerikada ufc fight pass bor mana o'zi hmm. masalan o'zbekistonda mahmud murodov ufc fight pass bilan kontrakt qildiku hmm. e, bilasizmi uni yo'qmiu agar shu ufc fight pass bo'lsa ufcga chiqish osonroq bo'ladi chunki ufc, hmm. çıkış, hmm. UFC hmm. Fi fight passni hamma fihtakoradi e, e, ko'radi ufc fiht pasdan uspinga e, chiqib ketadi hmm. bu narsa biznesdag hamma narsa man aytdimku boyni aytgan hmm. narsam jangni не только как jangchi любой bilan urushaman как biznes olish kerak bu narsani a любой bilan urushaman hmm. urushama deb chiqaversang tayyor tayyor emas bolaga chiqarib qo'yishsa sani sani urib qo'yadi hmm. orqaga boraverasanku shu hmm. narsa shu amerikada bo'lsa ufcga ham выгодныйда bu narsa bilasizmi hmm. amerikada bo'lsa hozir masalan siz kompaniyangiz bor katta o'zbekistondan hmm. chaqirish pроблема yo'q sizga pul pul ishlat ishlatishingiz hmm. kerak hmm. sali advokat olishingiz kerak hmm. o'zbekistondan chaqirish hmm. uh, uchun urushchi emas shu kompaniyangizga ishchi kerak yaxshi ishchi и e siz qarayapsiz siz amerikada joylashgansiz amerikada yaxshi ishchi bor siz o'zbekistondan olib kelasizmi yoki amerikadan olasiz amerikadan olaman конечно mayli puliga qaramasangiz ham lekin vaqtingiz ketadiku д menejerga vaqtingiz ketadi e, e, advokatga ke, u uh, hali ola, kela oladimi ola, yo'qmi buni bilmaysiz ularga выгодны shu narsami amerikada bo'lishi kerak amerikada bo'lsa bu narsani manga hech kim aytmaganman manga hmm. fikirlesengiz... şu, man o'zim fikrlashim bo'yicha hozir fikrlasangizshunaqa shuni ichida yurgankuman bilamanku ko nimaligini Kor, ko'raman bilaman e, gapirishidan bilaman nima kerak ularga shu narsa amerikada bo'lsa ularga osonroq qancha sizga viza olish osonroq bo'lsa ularga выгодныйроq sizda viza bormi o vizasi bormi kelsin lila shakirova masalanda e, nima e, zap, zapret unaqa bilan ushlaganku zapretni preparat bilan u doktor uchun qilgan o'zi bilmagan запретны здоровье uchun qilgan e, nima bo'lgan topishgan bitta jang urishdi lekin kontraktida to'rtta jang ediku nimaga uni kikout qilib yuborishdi haydab yuborishdi nimaga chunki haydab yboishdimi ha ufcda emas u nimaga chunki o'zi abu dabida jang bo'ldi lila keldi urushdi ketdi diskvalifikatsiya qilishdi olti oy qanchaga bilmayman keyin uni amerikaga olib kelish uchun viza kerakku to'g'rimi uni uni orqasidan chopish kerakku har safar ufc yuboradia viza olish uchun qanaqadirkument menejment manimcha bu narsani uh, bilmayman chuqur chunki siz amerikada yuas ha, şas, ha. man ham bilmayman lekin lilani ish iş, ko'p ishini qilish kerakda e, to lila топовый боец bitta urushda o'zi agar топовый боец bo'lsa sqiladi bo'lmasa u ufc politikasini tushunib bo'lmaydi to'g'risini aytsam uni tushunish juda qiyin biznesda biznesmen da man masalan aytdimku biznesingizga sizni ishchi kerak man как biznesmen o'ylab ko'rsangiz oz foyda olish ha да masalan mani man, man, man bilan nimaga kontrakt unaqa qilib yuborishdi chunki man невыгодный bo'lib qoldim nimaga man ularni tushunaman hech kimga man e, e ular yomon demayman man yana ufcga qaytgim keladi ufc, UFC e, zo'r промоuшhn manga juda yoqadi puli puli даже boshqa промоуshenlar ko'p berishidan qat'iy nazar zo'r qarashadi bayeslarga ovqat yuboradi e, unaqasi bor e, nima desam e, bor dietologlari bor har faqat svyazda siz bilan har seshanba vesingizni so'raydi sizdan qanaqa ketyapti trenirovka deb so'raydi внимание ko'p ufc tomonidan приятныy bo'ladi bayetlarga borku piga borasiz ufc institutga bepul e, massaj e, trenirovka sauna любой narsa bor borku ovqatmi любой narsa borд juda yam qiziqarli ha lekin biznesga siz не выгодный bo'lsangiz masalan man bitta joyda qolib ketdim uzr gapizni bo'ldim mani aydab yuorishgani operatsiyadan keyin bir yil urishmadim mm -hmm. uh, ulardan pul ketdi operatsiya uchun pul berdi u pul hech narsa bo'lmasa ham lekin baribir man divizionni ushlab turdim keyin qaytib keldim yana boyni atmena qildim rodriges keyin jangga chiqdim bir minutda nokautga uchradim nokautdan keyin aytyapmanki ke bir yil urushmayman deyapman ularga уже qarayapti bе qanaqa bu bu debda baribir ham sizga жесткийу условия lar qo'yganda anu nimalarni tez masalan uch kunga jang qil hamma vaqt ana shunaqa momentlarga tushib qolgansiz yo' q man ularni bu narsa uchun hozir mana uzr gapigiz bo'ldi chimayev chimayev ham uch yil urushmadi ha to'g'ri endi ancha darajaga erishdi lekin Uh, man aytmoqchimanki bir xil fayhterlarga majbur qiladi ma iman chimayev masku chimayevni no, mi sakkiz m ng millionta biznes ko'rdigizmi yana biznesga tarqalyapti yana biznes u chimayevni no, fanbesi katta zo'r janglarni yutgan meinvena urishgan pepervi sotadi mani kim ko'radi o'zbek tojiklardan boshqa kim ko'radi mani endiam Be, nimada uh, man aytmoqchimanki условия barram vaqt berish kerak deb o'ylaymanda что fayhterga yetarlicha vaqt bo'lishi kerak alhamduilillah shunaqa bo'lishi kerak ekan manga man tomonimga bu narsa plus uchun bo'lgan man uh, boshida sezmaganman shu narsani qarang hozir haydab yuborishmasa man yana stress bo'lib yurardimku man yana vesimni ushlab yurardimku sezmasdimku nima uchun badanim bunaqa bo'lyapti sinyapti udarlarim qolmagan keyin dam oldim ovqat yedim нормальный o'zimga kelgandan keyin man keyin bildimku bu narsalarni agar haydashmasam man bilmasdimku qarang ollohni plani bizanikidan ming marta yaxshi shuning uchun biron narsa bo'ladiku manga hozirgi vaqtla вообще man o'ylamayman man nimaga bunaqa bo'ldi bunaqa narsa deyish musulmon odamga даже gunoh nimaga bunaqa bo'ldi nimaga bo'ldi peshonangga yozilgani bo'ldi olloh aytgani bo'ldi nimaga sen noshukurlik qilasan nimaga bo'ldi deb значит shunaqa sani peshonangda yozilgan ekan mana manga yaxshilikka qildiku man bo'lmasa sezmasdim bilmasdim nima uchun bunaqa bo'layotganini o'zim bilmagandim nimaga man bunaqa bo'lyapman nimaga man badanim bunaqa bo'lyapti debda nimaga buncha travma olaman nima bo'lyapti deb bilmasdim bildimku endi nima uchunligi masalan man bu ham juda ham qiziq i muhim narsa no odam inson nokautga uchragandan keyin восстален aslida qiyin bo'ladi sizga qanaqa bo'ldi bu narsa bрат bu восстан nокаutdan keyin да bir xillar siz masalan е yaxshi nima qilyapsizda bir xillar chiqib ketadi hozir man shuni tushuntirmoqchiman bu narsa mental gam bu ментальniy bu hmm. narsa aql e, ba'zilar aytadi e, jahogar udar tushgandan keyin udar ko'tarmayotgan bo'lib qolgan yo udar ko'tarmayotgan bo'lgan bo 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 bu boshidan bo'lgan bu odam udar ko'tarmayotgan man o'zimni bilganimdan beri yoshligimdan berida udar ko'tarishni yoqtirmayman man udar yaxshi ko'tara olmayman mani badanim olloh shunaqa yaratgan mani man shunaqa odamman e, udar ko'tarishni yaxshi ko'rmayman bir xil odamlar bor udarni ko'tara oladi nimaga mental game deyman nokaut bo'lgandan keyin qaytib kelish qiyin bo'ladi nimaga o'ylaydi hozir yana uдar tushib qolsa yana nokaut bo'laman undan oldin o'ylamaganku u narsani bu qimirlagan udarni o'tqarmaga ko'proq urishgan urishib urishgan и e, oldinga borib urishgan bu narsani o'ylamagan oldin next jangga chiqayotganda o'ylaydi hozir e, uдаr tushib qolsa yana yiqilaman deb ipga tushib qoladi unaqaga tushib qoladi o'zi o'zi o'ziday urishmaydi e, e, keyin ke hamma e, ke o'ylaydikiey hmm. <laughs> <yanıt, şoos> <laughs> <laughs> bu narsa bo'lmasa shu udar o'tqar yuorgandan keyin уже jog'i ko'tarilmayotgan bo'lib qolib nimaga udarni o'tqariodi ikkinchi boyda chunki ko'p o'ylaydi siz jangni o'ylaysizmi kallada yoki joyingizni o'ylaysizmi jangni o'lash kerakmi a paxt olayotgan patadi yana tushasiz shunaqa shu narsadan bu hamma narsa mental game brat shu narsani nimadan o'rganganman nokautga tushdimku dan keyin unaqaga suv sumuda bilan urushayotgan vaqtim unaqa xitoylik bilan urushyapman xayolimda nima chk ha yomon bлизкий boy bo'lgan bo'lgan hayolimda ho'zi manga удari tushib qoladiku yana nokautga uchraymandaur bitta urdi nokdaun men ham uni nogdaun qildim u keyin mani nokdoun qildiku turib ketgansizleki turdimu добивать qilyaptida mani uryapti uryapti boshim aynalyapti как всегда keyin o'zimga keldim ikkinchi raunddan keyin нормальный ekanmku deyapman да уже boshqacha уже уверенный oldinga ketib urishdimku уже udarlari oxirga vaqt yetmadi ha udarlari уже o'tmayapti уже нормальный уже plan bilan urishyapmanda уже bilib urishyapman ko'rib urishyapman uni o'ylamayapman o'zi удар o'tqarormad deb urishyapman чисто urishyapman u bilan keyin shunday kelgandan keyin mana nima uchun ekan dedimda mana nima uchun man shunaqa odey bilan urushganimda udar kelib qolganda endi любой boy boyda bo'lib qoladida u mayda пеrcчатki birinchidan xato qilgan narsam sakrab borganman ustiga ikkinchidan unaqadan keyin e, ramazondan keyin bo'lgan восстановиться qilmagan kalla o'sha vaqti shundan bo'lganda bu narsa A, bu bu narsalar ko'p odamlar aytadi e, johi unaqa bo'liba bu narsaga man e'tibor ham bermayman borku ko'psilar aytadi o'tirganda shu narsani man bu narsani unaqa deb o'ylamayman mana kodi garberin yutqazdi nokaut orqama orqa u ham mentalni mentalni vashe o'zida emas bo'lib qoldi boyni qarang скоросi <to> yo'q уже boshqacha urushyapti urishishlari boshqacha orqaga qaytib urushyapti keyin miyasi o'ziga keldi miyasi og'ziga keldiyu и e, уже нормальный oxirgi oh, urushlarni ko'rdim zo'r ha уже нормальной og'ziga kelgan уже bilyapti o'zi ham u odamni u oldindan beri shunaqa bo'lgan uni jog'i u yeah. urgandan keyin emas undan oldin shunaqa bo'lgan u просто bunaqa nokauуtga uchramagan и keyin kallasi unaqa bo'lib qolganda v y nima bo'ladi nima bo'ladi deb mana masalan yeah. darham chiqib ketmadi дальше keldi masalan olib qarasakda hmm. islom maxachev habib hmm. habib nechta udar o'tqargan qattiq удаrlar zo'r straykerlardan barbozadan o'tqargan dastin poedan jastin gejidan to'g'rimi qanaqa udarlar tushgan jog'iga вооshе sezmasdan oldinga borgan islom maxachev birinchi boyda bitta udar bilan nokaut bo'lgan nokaut bo'lganda kalenkaa urganmi yo'q yo' yo'q точно manikida nokaut bo'lgan точно odiy qanday bo'lgan uniki ham точно shunaqa bo'lgan добивать qilgan endi nimadan deb o'ylaysiz buni bu именно o'sha uh, struktura kallani strukturasi Ma man qolmayman deb habib shunaqa harakat qiladida u yo'q yo'q bu narsa emas miyani organizm borku man aytdimku ba'zi odamlar bor удар ko'taradi ba'zi odamlar bor udаr olmaydi значит habibni jog'i bunaqa yaratilmagan islomniki unaqa yeah. yaratilgan yani. tushundingizmi hmm. да yeah, tushundim mana e, balkanovskiy bilan islom urushganda uchta işte to'rtta udar o'tdi nokdaun bo'ldiku да yeah, yeah, yeah. islomni kallasi shunaqa ka, habibday emas ekan qattiq yeah. habibni jog'i qattiq ekan islomniki qattiq yeah, emas yeah. u u udar otqari yuborgani uchun emas u organizmi shunaqa mani o'ylashim bo'yicha дa yana bilmayman yana doktorlar yaxshi bilsa kerak lekin mani o'ylashim bo'yicha как боец как o'zim shunaqa ситуацияo'lgan fikrim mani fikrim shunaqa deb o'ylayman shunaqa hmm. deb o'ylayman mani fikrim shunaqa да zo'r uh, ancha gaplashdik rahmat kelganingiz chun zaru aka arzimaydi Arzim sizlarga keyingi safa yana ikkinchisini qilamiz yana ancha gaplashamiz xudo xohlasa chunki savollarim ko'p man borku savol bersangiz bir kun ham gapira olaman yigirma to'rt soatda gapiraman rahmtkelganingz uchun vaqtiniz ia ilaga ham rahmat sizga rozi bo'ling mani taklif qilganlaringiz uchun juda gaplashib juda ko'p narsalarni foydali narsalarni o'zimni shogirdlarimga может e, roditellar ko'radi mani tushunadi e, может быть nima uchun man e, mani может boshqalar o'ylaydi e bu nimaga bunaqa odam bu debda de. hmm. e, man disiplinani xohlayman man shu narsani xohlayman man o'g'linni yomon bo'lishini xohlamayman shu родительlar ko'radi может быть mani intervyuimni shu narsani bilib oladi shu narsadan man nima uchun bunaqa qilaman nima nima kerak manga manga nima kerakligini ular bilib olsin iloyim и e yaxshi bo'lib <laughs> ketsin hammasi bizani ko'rib turgan hammaga rahmat deb qolamiz komentariyada fikrlaringizni yozinglar obuna bo'lish esdan chiqmasin va bizani mana shunaqa studiya bergan bizaga mikrofonlarni nima qilib bergan prim kreativ temga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz jahongir akaga rahmat sizga aka hammaga rahmat ko'rishguncha mayli ko'rishgunchayli